Hurmatli teletomoshabinlar, xabaringiz bor. 14-yanvar kuni Toshkentda mamlakatni 2016-yilgi ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish yakunlarini har tomonlama tahlil qilish hamda hukumatning joriy yil uchun mo'ljallangan iqtisodiy va ijtimoiy dasturining eng muhim yo'nalishlari va ustuvor vazifalarini belgilashga bag'ishlangan Vazirlar Mahkamasining kengaytirilgan majlisi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev qatnashdi va ma'ruza qildi. Hozir e'tiboringizga mazkur yig'ilish tafsilotiga oid maxsus ko'rsatuvni havola etamiz. Poytaxtimiz Toshkentda mamlakatni 2016-yilgi ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish yakunlarini har tomonlama tahlil qilish hamda respublika hukumatini joriy yil uchun iqtisodiy va ijtimoiy dasturning eng muhim yo'nalishlari va ustuvor vazifalarini belgilashga bag'ishlangan Vazirlar Mahkamasining kengaytirilgan majlisi bo'lib o'tdi. Majlis ishida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Senati rahbarlari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining davlat maslahatchilari, hukumat a'zolari, xo'jalik birlashmalari, jamoatchilik tashkilotlari rahbarlari, shuningdek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va Vazirlar Kengashi raislari, viloyat, shahar va tuman hokimlari qatnashdilar. Birinchi bor viloyat, shahar va tuman markazlarida tashkil etilgan studiyalar bilan video konferensiya aloqasi orqali hukumat majlisida mahalliy hokimiyat, vazirlik, idoralar, hududiy bo'linmalari, korxonalarning rahbar xodimlari va tadbirkorlar ishtirok etdilar. Majlisda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ma'ruza qildi. Hurmatli majlis ishtirokchilari, mana 2016-yil yakuniga yetdi. Bu yil O'zbekiston va uning xalqi uchun ko'p jihatdan murakkab yil bo'ldi. Oxirgi 5 oyda yuz bergan voqealar buni yaqqol tasdiqlab turibdi. Yurtimizda bo'lib o'tgan prezident saylovi va O'zbekiston konstitutsiyasining 24 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbirlari davlatimiz tizimi mustahkamligini, hokimiyatning barcha bo'g'inlari, jamiyatimiz va xalqimizning jipsligini butun dunyoga yana bir bor namoyon etdi. Barchamiz uchun qadrli bo'lgan Islom Abdug'aniyevich Karimov bugun oramizda yo'q. Biroq birinchi prezidentimiz tomonidan ishlab chiqilgan taraqqiyotning o'zbek modeli amalga oshirish va zamonaviy davlat barpo etish borasidagi strategik tamoyillarga biz o'z ishimizda doimo siyonamiz. Bu tamoyillar O'zbekistonda bundan buyon ham siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy o'zgarishlarning ta'minlashning mustahkam poydevori hisoblanadi. 2017-yilni biz xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili deb e'lon qildik. Bugungi majlisimizning asosiy mazmunini aynan shu talabdan kelib chiqqan holda belgilashni taklif etaman. Shu munosabat bilan sizlarning e'tiboringizni quyidagi eng muhim masalalarga qaratishni zarur deb hisoblayman. Birinchidan, nima sababdan o'tgan yilda iqtisodiyot tarmoqlari va hududlarning rivojlantirishning ayrim ko'rsatkichlariga erishilmadi? Buning uchun kim shaxsan javob beradi? Ikkinchidan, 2017-yilga mo'ljallangan iqtisodiy dasturning eng muhim yo'nalishlari va ustuvor vazifalarini belgilab olishimiz zarur. Uchinchidan, kelgusi 5 yil davomida qanday strategik vazifalarni amalga oshirishimiz kerak? Majlis ishtirokchilarini ogohlantirib aytmoqchiman. G'alaba raportlari va qilingan ishga doir hisobotlar berilmasdan asosiy diqqat e'tiborni mavjud kamchiliklar va ularni ildizlarini puxta tahlil qilishga qaratish zarur. Shuningdek, prezident va hukumatning darajasida yechiladigan aniq takliflar va muammoli masalalarga e'tibor berish shart. Bugun juda ko'p odam so'zga chiqadi, juda ko'p kamchiliklar aytiladi. Har bir vazir muammoni aytish kerak. Qaytarish kerak emasmi? Agar shu muammoni yechimini qandaydir qaror, qandaydir farmon kerak bo'lsa, qonunni o'zgartirish kerak bo'lsa, shuning uchun o'zi biz bugun yig'ilamiz.
Majlisning asosan muloqot tarzida o'tkazishni taklif etaman. Qo'yilgan savollarga beriladigan javoblar aniq, ravshan va tushunarli bo'lishi kerak. Bu nafaqat bosh vazir o'rinbosarlari, hukumat a'zolari va shu zalda o'tirgan majlis ishtirokchilariga, balki barcha shahar va tuman rahbarlariga ham birdek tegishlidir. Bugun mamlakatimizning barqaror rivojlanish yo'lida ishchil ilgarilab borishini tahlil qila ekanmiz. O'tgan yili prinsipial muhim islohotlarni amalga oshirish bo'yicha qat'iy qadamlar qo'yildi deb aytishga barcha asoslarimiz bor. Bu islohotlarning asosiy maqsadi aholi uchun munosib hayot darajasi va sifatini ta'minlashdir. Jadal va barqaror rivojlanishga qaratilgan bu siyosat bundan keyin ham so'zsiz davom ettiriladi. Tanqidiy tahlil, qat'iy tartib, intizom va shaxsiy javobgarlik har bir rahbarning, bu bosh vazir yoki uning o'rinbosarlarimi, hukumat a'zosi yoki hududlar hokimi bo'ladimi, ular faoliyatining kundalik qoidasi bo'lib qolishi kerak. Endi har birimiz eng avvalo davlat boshqaruvi organlari rahbarlarining vazifasi, o'zimiz mas'ul bo'lgan soha va tarmoqda ishlarning ahvolini tanqidiy baholash asosida zimmamizga yuklatilgan vazifalarni mas'uliyat bilan bajarishni ta'minlashdan iboratdir. Shunday davr keldi. Ana shu talabni shuningdek 2017-2021 yillarda O'zbekistonni yanada rivojlantirish bo'yicha harakat strategiyasi loyihasining keng muhokama qilish davomida kelib tushgan takliflarni inobatga olgan holda 2017 yil uchun iqtisodiy va ijtimoiy dasturning 11 eng muhim ustuvor vazifasini belgilashni taklif etaman. Ushbu ustuvor vazifalar bugungi majlisimiz bayonnomasi loyihasida ko'rsatilgan. Shu munosabat bilan bosh vazir Abdulla Nig'matovich Aripov ana shu yo'nalishlarning amalga oshirish bo'yicha o'zaro bog'liq chora-tadbirlar kompleksini bir oy muddatda taqdim etish topshiriladi. Eng asosiy ustuvor vazifa xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili davlat dasturini amalga oshirish. Inson manfaatlari hamma narsadan ustun degan olijanob g'oyani ishchillik bilan hayotga tatbiq etishdan iboratdir. Aynan ana shu eng muhim vazifalar iqtisodiy islohotlarni chuqurlashtirishni asosiy yo'nalishlari va ustuvor vazifalariga jiddiy o'zgartirishlar kiritish uchun poydevor bo'lish kerak. Buning uchun quyidagi vazifalarni bajarishimiz lozim. Birinchi, fuqarolar bilan ochiq muloqotning yo'lga qo'yishning yangi, samarali usul va mexanizmlarini tatbiq qilish. Jumladan, barcha darajadagi hokimlar, prokuratura va prokurorlar va ichki ishlar organlari va ichki ishlar rahbarlari, rayon, shahar va viloyat rahbarlarining aholi oldidagi hisobot berish tizimini joriy etish kerak. O'ylaymanki, ana shu muhim ishda Qonunchilik palatasi va Senat qo'mitalari faol ishtirok etadi. Joriy yilning 1-fevraldan boshlab Qonunchilik palata spikeri Nuriddinjon Muhiddinxonovich Ismoilov va Senat raisi Ne'matulloh To'lqinovich Yo'ldashev ham joylarga chiqib, mavjud aholining shaxsan o'rganish asosida aholining eng muhim ehtiyojlarini hal etishda amaliy yordam ko'rsatishlari maqsadga muvofiq. Biz sizlar bilan kelishib oldik. Talab bo'lish kerak, lekin ularni o'rgatish ham kerak. Deputatlarni o'zi rayon, shahar, viloyat miqyosida o'zini hali mas'uliyatini sezmaydi. Quruq qog'oz pastga tushirib yotibmiz. U qog'ozni kim o'qiyapti? Qachon o'qiyapti? U qog'ozdan muddao nima o'z degan savol keskin turibdi. Sizlarning fikrlaringdan keyin biz qonunchilikka o'zgartirish kiritamiz. Hamma ijro organi qonunchiliklarga, prokuratura qonuniga, ichki ishlar qonuniga va hokazo. Ikkinchi, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahridagi har bir tuman va shahardagi xalq qabulxonalari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining virtual qabulxonasi faoliyati samarali tashkil etishni ta'minlashimiz darkor. Ana shu ishlarning bosh maqsadi fuqarolarning qonuniy murojaatlarini qisqa muddatda sinchiklab ko'rib chiqishni va hal etishni ta'minlashdir. Bu borada raqamlar va silliq hisobotlarni orqasidan quvib navbatdagi kampaniya bozlikni uyushtirish kerak emas. Buni xalq hech qachon kechirmaydi.
Bundan buyon agar arizachi olgan javob xatidagi o'z qonuniy muammosi yechimidan qanoat hosil qilmasa, bunday murojaat nazoratdan olinmaydi. Albatta hammani rozi qilish qiyin, lekin qonuniy javob adolatli javob berishga. Har bir rayonda shuncha joylarni berib xalq qabulxonalari va virtual qabulxonani bekorga tashkil qilganimiz yo'q. Joylardagi nimaga e'tibor berish kerak? Qanday qilib ishlash kerak? Nima yo'nalish kerak? O'sha rayon, o'sha qishloq, o'sha viloyat, o'sha vazir degan narsa ko'ndalang turibdi. Ana shunga katta e'tibor berishlaring kerak. Odam bilan gaplashmadik, qog'oz bilan munosabat qildik. Xalq bizga yuragini berdi, biz esa ularga qog'oz berdik. Shuning uchun agar bu ham shunday kompaniya bozlik bo'lsa, hech qachon bizda xalq buni endi kechirmaydi. Bu eng muhim vazifa. Agar odamlar bizga ishonsa, muloqotni boshlasak, ular ochiladi. Albatta, juda ko'p norizolik suddan, prokuraturadan, ichki ishlardan, byurokratiyadan, noinsoflikdan, adolatsizlikdan. Eng ko'p ariza ichki ishlardan. Mana yangi vazirimiz, yozib oling. Biz har oyda qaysi tashkilotdan qancha tushyapti? Qaysi viloyatdan, qaysi rayondan? Ana rayon hokimlari eshitsin. Shunga qarab baho beramiz. Hech kim mustasno emas bundan. Xalqdan murojaat tushdimi, javob berishi shart. 3-chi, bosh vazir boshlig'idagi tuzilgan maxsus komissiya bir hafta muddatda xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili davlat dasturi loyihasini yana bir bor qayta ko'rib chiqib, tasdiqlash uchun kiritish kerak. Makroiqtisodiy barqarorlikni yanada mustahkamlash va iqtisodiy o'sishning yuqori sur'atlarini saqlab qolish, jumladan davlat byudjeti barcha darajada mutanosib milliy valyuta va ichki bozordagi narx darajasi barqaror bo'lishini ta'minlash eng zarur ustuvor vazifamizdir. Bosh vazirning barcha o'rinbosarlari, iqtisodiyot vaziri Saidova, moliya vaziri Xojjayev, Davlat soliq qo'mitasi Parpiyev, Davlat boshqona qo'mitasi Tohiriy 2017 yil uchun belgilangan asosiy makroiqtisodiy ko'rsatkichlarga erishish uchun shaxsan javobgar ekanliklari to'g'risida yana bir marta ogohlantirmoqchiman. Makroiqtisodiy kompleks rahbari Rustam Sadiqovich Azimov, iqtisodiyot vazirligi Saidova, moliya vaziri Xojjayevning joriy yil yakuni bo'yicha davlat byudjeti defitsiti prognoziga doir takliflarga qo'shilib bo'lmaslikni alohida ta'kidlamoqchiman. Bu borada faqat byudjet profitsiti haqida so'z borishi mumkin va zarur. Bu muhokama qilishni emas, balki so'zsiz bajarishni talab etilayotgan strategik vazifadir. Buning uchun joylarga chiqish, har bir xonadonning tadbirkorlik borasida imkoniyatini o'rganish, moliyalashtirishning kengaytirish bilan bog'liq muammolarni hal etish, tadbirkorlarning ishontirish va ularga amaliy yordam berish butun makroiqtisodiyot kompleks faoliyatiga kundalik qoidaga aynalishi kerak. Faqat shundagina natijaga erisha olamiz. Shu munosabat bilan hokimlar va ularning birinchi o'rinbosarlari o'z ish uslubi va dunyoqarashini tubdan o'zgartirishlari shart. Har bir tuman va shaharda respublika ahamiyatiga yirik korxonalar hissasini e'tiborga olmagan holda soliqqa tortish bazasini kengaytirish bo'yicha amaliy chora-tadbirlar ishlab chiqish hisobidan Qoraqalpog'iston Respublikasi va Toshkent viloyatining barcha tumanlarini subvensiyadan chiqarish so'zsiz ta'minlash kerak. Bu yil boshqa hokimliklar va tegishli organlar uchun ham subvensiyadan qutulish masalasida sinov yili bo'ladi. Shuning uchun makroiqtisodiyot kompleksi rahbari Rustam Sadiqovich Azimov hozirgi yangi tizimlarni quy rahbarlarga avvalambor o'rgatishi kerak. Ikkinchidan ishontirishi kerak. Natijaga javob berish va uni kafolatlashi kerak. Hurmatli majlisdagilar, hayotning o'zi va xalqning talablari bizning oldimizga amaliy yechimini topish lozim bo'lgan yangi va yanada murakkab vazifalarni qo'ymoqda. Bu o'rinda asosiy muammo mening nazarimda birinchidan ayrim idoralar va ularning rahbarlari real hayotdan va xalq ehtiyojlaridan ma'lum darajada uzilib qolganidir. Ikkinchidan bu tarmoq va hududlarning rivojlantirish konsepsiyalari va dasturlarining ishlab chiqishda yuzaki yondashuvga yo'l qo'yishdan iboratdir. Toshkentda o'tirib yozamiz konsepsiyani. Va nihoyat 3-chi asosiy kamchilik ko'pchilik rahbarlarining murakkab muammolarining kabinetdan chiqmasdan
iqtisodiyot tarmoqlari har bir korxonadagi, shahar va tumandagi, ayniqsa qishloq joylardagi ishlar qanday ahvolda ekanini chuqur o'rganmasdan hal etishga o'rganib qolgani bilan bog'liq. Shuning uchun bugun bosh vazir o'rinbosarlaridan o'zlariga qarashli vazirlik va idoralarning advokati bo'lib emas, balki eng avvalo davlat manfaatlaridan kelib chiqqan holda ana shu savollarga g'oyat aniq va ravshan javob berishni talab qilaman. Shuningdek, kompleks tarkibidagi har bir boshqaruv organi rahbariga jiddiy va aniq baho berishni so'rayman. Barqaror iqtisodiy rivojlanish poydevori bo'lgan tayanch tarmoqlarida ishlarimiz qay ahvolda? Davlat tomonidan bu tarmoqlar doimo qo'llab-quvvatlanayotgan bo'lsa-da, nima sababdan ishchil va barqaror o'sish ta'minlanmayapti? Va nihoyat, nima sababdan tajribali kompleks rahbari Ibragimov tomonidan samarali boshqaruv jilovi qo'ldan chiqarib yuborilgan? Aniq dalillarga murojaat qilaylik. O'zbek neftigaz kompaniyasi tizimida Sultanov 2010-2016 yillarda qariyb 20 milliard dollarlik katta kapital quyilmalari kiritilganiga qaramasdan suyuq uglevodorod va tabiiy gaz qazib olish kamaygan. Shu bilan birga bu borada xomashyo import qilish 1.3 barobarga ko'paygan. Yirik va hayotiy muhim loyihalarning amalga oshirish muddatlari doimo barbod qilinadi. Tizimda 40 ming kishi ishlayotgan Ustransgaz kompaniyasi muddati o'tgan debitor qarzdorlik 14% oshgan. Nima sababdan G'ulom Inomovich ilgari o'zingiz rahbarlik qilgan Uz kimyo sanoat kompaniyasi tizimida ishlarga siz sushkashlik bilan yondashyapsiz? Nima sababdan ushbu tarmoqdagi ishlar doimiy ravishda izdan chiqmoqda? Qishloq xo'jaligiga fosforli o'g'itlar to'liq yetkazib berilmaslik va ularning tanqisligi uchun shaxsan kim javob beradi? Oxirgi 10 yilda mineral o'g'itlarning narxi necha barobarga o'sdi? Tabiiy savol tug'iladi. O'g'itning tan narxi necha marta kamaydi degan odamlar bizdan so'raydi. Afsuski, bunday haqli savolga javob yo'q. Bundan kim zarar ko'rayapti? Albatta, dehqon va fermerlarimiz. O'zbek energiya kompaniyasida 67 ming kishi, jumladan qo'shtirnoq ichidagi pul yig'uvchilarning mavjud bo'lsa-da, nima sababdan ulkan debitor qarzdorlik tayiga yetib bo'lmaydi? Ko'mir qazib olish tarmog'i yon boshlagancha yotibdi. Sizga 3 yil oldin, janob Ibragimov, xodimlar shtati haddan tashqari kengayib ketgan, jumladan qarindoshchilik asosida ishga olish va juda yuqori ish haqi belgilash avj olgan o'nlab loyiha guruhlari faoliyatini puxta o'rganib chiqib, tartibga solish topshirilgan edi. Nima uchun topshiriqning oxirigacha bajarmadingiz? Siz va sizga bo'ysunuvchi rahbarlardan bugun ana shu savollarga javob berishingiz talab qilaman. Shu bilan birga, birinchi yarim yilda asosiy e'tiborni quyidagi vazifalarini amalga oshirishga qaratish zarur. Birinchi, Navoiy va Olmaliq tog'kon kombinatlari mahsulot ishlab chiqarishning hajmini ko'paytirish bo'yicha yaqinda tasdiqlangan dasturni so'zsiz amalga oshirish uchun Sanoqulov va Farmonovlarning shaxsiy javobgarligini ta'minlash. 1-2% miqdordagi o'sish sur'atlari bilan chegaralanib qolish mumkin emas. Shu munosabat bilan Ibragimov qimmatbaho metallar ishlab chiqarishning ko'paytirish va yangi fabrikalarni qurishga doir topshiriqning bajarish bo'yicha qaror loyihasi kiritishni tezlashtirish zarur. Sizlar Quvondiq Sanoqulovich, men siz bilan shaxsan kombinatda borib gaplashdim-a? Zamon bizdan talab qilyapti. Yangi korxona, yangi kombinat qurishimiz kerak. Hamma imkon bor. Ikkinchi, nafaqat joriy yilda, balki yaqin 3-5 yilda foydalanishga topshiriladigan barcha strategik muhim obyektlarni o'z vaqtida ishga tushirish darkor. Uchinchi, neft-gaz mahsulotlarining eksportini ko'paytirish, importni keskin kamaytirish va asbob-uskunalar ishlab chiqarishni mahallashtirish hajmini oshirish uchun qo'shma korxonalar tashkil etish bo'yicha puxta ishlab chiqilgan aniq chora-tadbirlar komplekslarini taqdim etish zarur. Keyingi 10 yilda Vazirlar Mahkamasi komplekslariga qarashli vazirlik va idoralar tomonidan olib kirilgan asbob-uskunalar importi tahlil qilinmagan. Ularni mahallashtirishdan hech kim manfaatdor emas. Bunday yondashuv zamirida nima yotibdi degan haqli savol tug'adi. Shuning uchun bundan buyon Vazirlar Mahkamasining har bir chorak yakuni bo'yicha majlisdan oldin alohida yig'ilishlar o'tkazilib, bir kun oldin yoki ikki kun oldin ularda har qaysi bosh vazir o'rinbosarlarining tashkilotlari bo'yicha importning va tan narxining kamaytirish, mahallashtirishning kengaytirish borasidagi ishlarning ahvoli to'g'risida hisobot eshitiladi. Ularning faoliyatiga xolisona baho beriladi.
Mana shu masala juda katta masala, juda biz liberal bo'lib ketganmiz. Xolagan tashkilot, xolagan korxona tortib yotdi importni. Bu davlatga qancha ziyon keltiryapti degan savolga javob yo'q. Davlat geologiya qo'mitasi tizimi, shuningdek uning rahbari To'ramurodov faoliyati samaradorligi alohida e'tiborini talab qiladi. Yaqin vaqt ichida 2017-2021 yillarda mineral xomashyo bazasini rivojlantirish va tiklash dastur loyihasini taqdim etish kerak. Bosh vazir o'rinbosari Ulug'bek Ubaydullayev Ro'ziqulov rahbarlik qilayotgan mashinasozlik kompleksida yuzaga kelgan ahvol bizni jiddiy tashvishlantirmoqda. Eng avvalo siz rahbarlik qilayotgan avtomobil sozlik sanoati ishlab chiqarish hajmi keyingi 3 yilda 2.8 barobar kamaygan. Bu nafaqat sanoat mahsulotlari o'sish sur'atiga, balki mamlakatimiz yalpi ichki mahsuloti o'sishiga ham jiddiy ta'sir ko'rsatmoqda. Bu sohada import hajmi eksportdan bir necha barobar yuqori bo'lib, mahallalashtirish darajasi esa importga nisbatan 20%dan ham past bo'lib qolmoqda. Butun qishloq xo'jaligi mashinasozligi tizimini tubdan qayta ko'rish ta'minlanmagan. Necha marta qaror chiqarib bergan, hurmatli islomdagi. O'qiysiz, yana joyiga qo'yasiz. Bu tizim o'z mohiyatiga ko'ra nafaqat qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash va fermer xo'jaliklarini mehnatining yengillashtirishning mustahkam poydevori. Ayni vaqtda mamlakatimiz valyuta balansini to'ldirish bo'yicha kafolatlangan manba bo'lishi kerak edi. Oxirgi yillarda shaxsan siz kadrlar bilan ishlashning bo'shattirib yuborganingiz, sizning taklifingizga ko'ra o'z LTX sanoat kompaniyasi raisi etib Iminov tayinlangan edi. Biroq uning ish natijalari va butun tarmoqdagi avhol qanday ko'pkina investitsiya loyihalari ishlab chiqish cho'zib yuborilmoqda. Ichki bozorning ko'plab tovarlarga bo'lgan ehtiyoj 50% darajasida ham qondirilmayapti. Eksport bo'yicha topshiriqlar barbod qilinyapti. Siz va kompaniya raisi xorijiy investitsiya va zamonaviy uskuna olib kelib, zamonaviy raqobatbardosh ishlab chiqarish korxonalarini tashkil etganingizni men eslay olmayman. Siz xususiy tadbirkorlarning o'zi tashabbus ko'rsatayotgandan qanoatlanib yuribsiz. Tarmoqda esa haligacha zarur siljish yo'q. Ro'ziqulov tomonidan o'z standart agentligi rahbarligiga tavsiya qilingan Qurbonov nomzodi va unga nisbatan talabchanlik ko'rsatilmagani tufayli sohada aniq ish yakuni natijasi bo'lmadi. Xalqaro standartlashtirish tashkilotining 21 mingta standartlardan bizda atigi 13% mamlakatimizda joriy etilgan xolos. Umuman standart bo'lmagan tashkilot kelajagi yo'q. Standart nima uchun kerak? Raqobatbardosh mahsulot bozorga chiqarish uchun standart kerak. Shuning uchun ham sizdan va tarmoq rahbarlaridan bugun quyidagi vazifalarni amalga oshirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar to'g'risida axborot berishingizni talab qilaman. Birinchi, avtomobil sozlik sanoatining rivojlantirish, uning mahsulotlari raqobatbardoshligining eng avvalo yaqin va uzoq xorijiy mamlakatlar bozorlarida oshirish bo'yicha prinsipial jihatdan yangi tizim zarur. Bu borada atyorka bilan mashina yig'ish emas, balki asosiy va yordamchi tarmoqlarning barqaror rivojlantirish, ortiqcha xarajatlar va tannarxning kamaytirish, mahallalashtirish darajasini oshirish va importning qisqartirish nazarda tutilyapti. Ikkinchi, aholi uchun maqbul narxda turli maishiy elektr texnika buyumlarini ishlab chiqarishni ta'minlashimiz kerak. Uchinchi, o'tgan yili biz O'zagrotex sanoat holding aksiyadorlik jamiyatiga qayta tashkil etish bo'yicha muhim hujjatlar qabul qildik. Savol, ularning muvaffaqiyatli amalga oshirish va bu o'ta muhim tarmoqning barqaror ish yuritishning ta'minlash bo'yicha siz tomoningizdan qanday aniq chora-tadbirlar ko'rildi? 4-chi, butun standartlashtirish tizimini tubdan qayta ko'rish kerak. Bundan ko'zlangan maqsad mamlakatimizda ishlab chiqarilgan mahsulotlarning zamonaviy xalqaro standartlarga javob berishi lozim. Siz va bosh vazirning boshqa o'rinbosarlari uchun mamlakatimiz iqtisodiyoti tarmoqlari va hududlarining eksport salohiyatini yanada rivojlantirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar amalga oshirish va 2017 yilda so'zsiz hal qiluvchi faoliyat yo'nalishiga aylanishi zarur. Eksport eng katta masala. Nima uchun biz Vazirlar Mahkamasida janob bosh vazirga yangi departament berdik? Nima uchun berdik? Nima aytsangiz hech kim eksport bilan shug'ullanmaydi. Go'yoki shug'ullanamiz, lekin tizim yo'q, tartib yo'q, intizom yo'q. Bozor qayerda? Qayerda maqbul bozor bor? Kim yerda hidlab turibdi bizni mahsulot sotishga? Darrovgina
Şurada gerek olsa portumuz var ya cayımız var. Bana narh kurtarıldı derler satışken. Yok ondaki narsa bizde. Şunun için biz yangı bana şu tüzümde tasdalaganımızda yangı departament Canap Rozu Kulübke şu ekspert masalası. Aldın komisyon reisler ediler. Hazır komisyon reisi yemez. Hazır başvazır orun basarı birinci bölüp ekspert deyip koyup. Bizde ülken rezervler var. Lekin şunge karamastan ötken yılı cami 1 milyar 540 milyon dolarlık prognoz kursatışları bacarılmay kaldı. Şundan 570 milyon dolar vazlar mahkemesi komplekslerge karşılı karhanalarge doğru geledi. 970 milyon dolar miktardaki kursatışlar ise hudutlardaki hocalık yürütücü subyektler tamamından bacarılmagan. Bizning mahsulotimiz eksport qilinadigan mamlakatlar soni 2010 yılga nisbatan 176 mamlakat idi. Hozir 138ta kamaygan. Aynı vaqtda mashinasozlik kompleksi, Uzfarm sanoat kompaniyasi, Uzbek energiya aksiyadorlik jamiyati tizimidagi korxonalarda import hajmi eksport hajmiga nisbatan 10 marta ko'p. Uz qurilish materiallari aksiyadorlik jamiyati, Uzbek neftigaz kompaniyasi tizimidagi mahallashtirilgan mahsulotlar hajmi import miqdoriga nisbatan 25-30%dan oshmaydi. Nima sababdan siz ushbu muhim vazifadan o'zingizni chetga olayotgan va prognoz ko'rsatkichlari 42%ga tashkil etgan Toshkent shahar hokimi Usmonov va tumanlar hokimlarini shaxsiy javobgarligini belgilash bo'yicha aniq takliflar kiritmadingiz? Yoki Abdurahmanov, Ruziyev, Ganiyev kabi tajribali hokimlar rahbarlik qilayotgan Andijon, Qashqadaryo va Farg'ona viloyatlarida prognoz ko'rsatkichlari bajarmagani qanday tushunish mumkin? Ekspert bo'lmasa, odamlarga qayerdan oylik beramiz? Valyuta kelmasa, qanday barqaror iqtisodiyotni ta'minlaymiz? Kim buni tushunadi? Endi 2017 yilda oldimizda turgan vazifalar to'g'risida to'xtalsak, biz 10 milliard 800 million dollar hajmidagi mahsulot eksportini ta'minlashimiz kerak. Bu borada qanday kechiktirib bo'lmaydigan vazifalar hal etishimiz zarur. Birinchi, 15 kun muddatda komplekslar bo'yicha emas. Bu o'zini oqlamayapti. Balki eksportga mahsulot chiqaradigan barcha korxonalar bo'yicha harakat dasturini ishlab chiqish shaxsan Ro'ziqulov rahbarligida shunga javob beradi. Ikkinchi vazifa 2016 yilda Toshkent shahri va xorijda o'tkazilgan xalqaro sanoat yarmarkalarida jami 7.7 milliard dollarlik mahsulotni eksport qilish bo'yicha tuzilgan shartnomalarning amalga oshirish zarur. Qozog'iston, Rossiya, Turkmaniston, Ukraina, Belarus respublikasida shuningdek boshqa davlatlarda mahsulot sotishning yangi bozorlarini izlash bo'yicha boshlangan ishlar yanada faol davom ettirishimiz kerak. Bu ishlarga bizning xorijdagi diplomatik vakolatxonalarimiz eksport bo'yicha ham o'z hissasini qo'shish kerak. Buning uchun Senat raisining birinchi o'rinbosari Sodiq Salih Safoyev va Tashqi ishlar vazirimiz Komilov nazoratga olishlari kerak. Uchinchi vazifa o'z tadbirkor eksport va o'z sanoat eksport aksiyadorlik jamiyatlari. Shuningdek Milliy bank huzuridagi jamg'arma yo'nalishi bo'yicha kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlari eksporti bilan bog'liq bu borada kamida 1.5 milliard dollarlik eksportni ta'minlash kerak. To'rtinchi vazifa meva sabzavot mahsulotlarini eksport qilish bosh vazir o'rinbosari Zoir Tarich Mirzayevga 15 kun muddatda o'tgan yilda 650 million dollarlik meva sabzavot eksporti qilinmay qolgani sabablarini atroflicha tahlil qilib aniq takliflarni kiritish topshiriladi. Bu borada mamlakatimizda meva sabzavotni yetishtirishga ixtisoslashtirilgan 66ta tumanning salohiyati va imkoniyatlari ham so'zsiz hisobga olish zarur. Endi ushbu tuman hokimlari, ularning o'rinbosarlari va tumandagi barcha rahbarlar prognoz ko'rsatkichlariga erishish uchun to'g'ridan to'g'ri javobgar. Har bir xonadonga qishloq joyda 100 tadan tovuq boqishimiz shart. Yong'oqni ham, limonni ham biz eksport qilamiz. Hozir limonimizni narxini bir bozorda so'ranglar qancha? Nimaga uni qilmaymiz? Kim o'rgatadi? Qani tuzgan agrofirmalarimiz? 3 sotik yeri bor Andijonda. 7 million bir yilda daromad topdi limondan. Bizda odamlar 30 sotik uyi bor qishloqda. Biz aytayapmizki, kam ta'minlangan oila deymiz og'zimizni to'ldirib. Ha o'sha kam ta'minlangan 4 ta balasi bo'lsa 100 ta tovuq boqsin, 20 ta limon, 20 ta yong'oq qilsin, bo'ldi, boshqa hech bola kam ta'minlangan oila bo'lmaydi. Bu amaliy vazifalarini hal etish davlat va xo'jalik boshqaruv organlari, shuningdek viloyatlar, shahar, tuman hokimlarining iqtisodiyot bo'yicha birinchi o'rinbosarlari faoliyatini muvofiqlashtirishlari shart. Mazkur ikkita kompleksdagi ishlarning holatini, shuningdek Ibragimov va Ro'ziqulovning shaxsiy javobgarligini tanqidiy tahlil qilishga e'tiboringizni alohida qaratdim.
Buning sababi nimada? Bu sohalarda nafaqat sanoat, balki butun iqtisodiyot rivojida hal qiluvchi o'rin tutadi deb g'oyat katta ishonch bilan qarayapmiz. Ularni va kompleks tarkibidagi tashkilotlar rahbarlarini shaxsan ogohlantirmoqchiman. Agar joriy yil 1.5 yilligi yakunlari bo'yicha real natijalar ta'minlanmasa, sizlarga nisbatan qattiq chora ko'riladi. Hurmatli majlis ishtirokchilari, ma'lumki biz ijtimoiy soha, aholi salomatligi, onalik va bolalikni muhofaza qilish dori vositalari bilan ishonchli ta'minlash, jismoniy baquvvat, ma'naviy jihatdan sog'lom avlodning kamol toptirish masalalariga alohida ustuvor ahamiyat bermoqdamiz. Ana shu muhim sohalarda qanday muammolar bor? Bundan ilgari ham sog'liqni saqlash vaziri lavozimida ishlagan bosh vazir o'rinbosari Adham Ilhamovich Ikramovga murojaat qilib so'ramoqchiman. Birinchi, nima sababdan o'tgan shuncha yil mobaynida sog'liqni saqlash tizimining birlamchi bug'ini, eng avvalo qishloq vrachlik punktlari isloq qilish samaradorligi ta'minlanmadi. Bugungi kunda ularda 2500 nafar vrach yetishmaydi. Bu maskanlarning zamonaviy uskunalar bilan jihozlash va dori vositalar bilan ta'minlash darajasi juda past. Tibbiyot bu xalq bilan davlatni o'rtasidagi katta ko'prik bu tibbiyot. Qishloq vrachlik punkti uyimi yursa, u xalq kimga ishonadi? Qishloq vrachlik punkti, qishloq vrachlik punkt kimni vakili? Davlatni vakili. Eng quyi pog'onada bu ishni qilish kerak. Shuning uchun mana sizlar bilan uchrashib, kim, qachon, nima qilish kerakini ko'rga hassada yozib berdik Atqamilxon. Ikkinchi savol. Diagnostika darajasi pastligi va vrachlarning malakasi yetarli emasligi natijasida yiliga 30 mingta yurtdoshimiz davolash uchun xorijga ketishga va oila byudjetdan katta mablag' sarflanishga majbur bo'layotgani sizning xabaringiz yo'qmi? Uchinchi, siz qachon tez tibbiy yordamning barcha tuzilmalarida tartib o'rnatib, ularning barqaror ishlashini ta'minlaysiz? Nima uchun ular aksariyat hollarda bemorlarga haqiqiy tez yordam ko'rsata olmayapti? 4-chi, tibbiy personal o'rtasidagi salbiy holatlarni qachon barham beramiz? Bu borada faqatgina o'tgan yilning o'zida 174 ta jinoyat ishi qo'zg'atildi. Yaqinda sog'liqni saqlash xodimlari bilan uchrashuvda tug'ruqxonalardagi salbiy tamagirlik holatlari to'g'risida sizga va tizim rahbarlariga alohida aytgan edim. 5-chi, nima sababdan siz ekologiyani jiddiy muammolari bilan yetarlicha shug'ullanmayapsiz? Axir bu soha odamlarning sog'lig'i va respublikamizdagi epidemiologik holatga ta'sir ko'rsatmaydimi? 6-chi, nima sababdan shaxsan siz va dori-darmon kompaniyasi raisi Komilov dorixonalar tarmog'idagi jiddiy kamchiliklarga panjarasidan qarab, ularning bartaraf etish uchun ta'sirchan choralar ko'rmayapsiz? Axir bu sohada qimmat dorilarning 45%ini import dorilar, buning ustiga narx haddan tashqari oshib yuborilgan dorilar tashkil etadi. Adham Ilhamovich, siz rahbarlik qilayotgan kompleksning yana bir muhim tarmog'i jismoniy tarbiya va sportning rivojlantirish bilan bog'liq. Albatta, bu sohada ayniqsa oliy mahorat sporti borasida keyingi yillarda muayyan yutuqlarimiz bor. Biz ular bilan haqli ravishda faxrlanamiz. Lekin oxirgi olimpiadada faqatgina og'ir atletika, boks, kurash va dzyudo bo'yicha sovrinli o'rinlar egallandik. Buning sabablari nima? So'nggi 5 yilda jismoniy tarbiya va sportning rivojlantirish, shuningdek uning moddiy texnika bazasi mustahkamlash uchun byudjetdan 1 trillion 230 milliard so'm ajratilgan. Bu Milliy Olimpiya Qo'mitasi mablag'laridan tashqari. Bizda bolalar sporti, oliy maktab mahorati va olimpiya rezervlarining rivojlantirish bo'yicha qudratli baza yaratilgan. Yana qanday baza, qo'shimcha shart-sharoitlar va vositalar kerak? Ana shu muammolar ichiga chuqur kirib borish zarur. Shu munosabat bilan quyidagi vazifalarni amalga oshirish sizdan talab qilinadi. Birinchi, qishloq vrachlik punktlari yuqori texnologiyalar asosida ixtisoslashgan markazlar va tez tibbiy yordam stansiyalari bo'yicha mavjud kamchiliklarni bartaraf etish va ularga doir topshiriqlarning amalga oshirish yuzasidan takliflarni va tegishli hujjatlarni loyihalarini tayyorlashni tezlashtirish zarur. Ikkinchi, vrachlar va tibbiy xodimlarning malakasi mamlakatimizda ham yetakchi xorijiy klinikalarda oshirish bo'yicha ta'sirchan tizim yaratishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlar ishlab chiqish darkor. Ularning moddiy rahbarlantirish bo'yicha taklif kiritishingiz zarur. 3-chi, 340 ta nomdagi dori vositalari va tibbiyot buyumlarining
chegaralangan narx bo'yicha sotilishini nazorat qiluvchi organlar bilan birga qat'iy tartibga solish zarur. Har bir fuqaro qabul qilinayotgan qarorlarimiz real foyda berayotganini sezish kerak. Shu bilan birga o'tgan yili sentyabr oyida tasdiqlangan 2016-2020 yillarga farmatsevtika sanoatini yanada rivojlantirish bo'yicha dastur samarali bajarishini ta'minlash darkor. 4-chi, qariyalar va nogironlarning davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash bo'yicha tasdiqlangan dasturni amalga oshirish alohida nazoratga olishingiz kerak. Har bir imtiyoz va ijtimoiy himoya chorasi o'z egasiga yetib borishi darkor. 5-chi, bosh vazirning birinchi o'rinbosari Ochilboy Jumaniyoz Ramatov bilan birgalikda ekologiya sohasidagi ishlar ahvolini yaxshilash, eng avvalo joylardagi chiqindilar bilan ishlash sohasida davlat nazoratini kuchaytirish bo'yicha takliflarni kiritishingiz zarur. 6-chi, Adham Ilhamovich, siz va shaxsan madaniyat va sport ishlari vaziri Ahmedovning e'tibori jismoniy tarbiya va sport sohasida yaratilgan qudratli bazadan samarali foydalanish zarurligiga qarataman. Umid nihollari, barkamol avlod va universiada musobaqalari bilan chegaralanib qolish kerak emas. Iqtidorli o'smirlar va qizlarning tanlab olish va tarbiyalash bo'yicha jiddiy seleksiya ishini amalga oshirish zarur. Ta'kidlash kerakki, bugungi majlisimizga vazir Ahmedovning tayyorlab kelgan jonsiz hisoboti men o'zim ko'rdim. Hech qanday tanqidga chidamaydi. Bu hisobotda na tahlil, na aniq taklif bor. Aftidan aynan shuning uchun ham Ahmedov, sizning madaniyatning rivojlantirish sohasidagi ishlaringiz asosan yubiley tadbirlarini o'tkazish bilan cheklanib qolyapti. Siz ham o'rinbosarlaringiz ham vaziyatni tubdan yaxshilashga harakat qilmayapsiz. Navro'zda biz xalq sayri qilamiz. Ana shuni hamma bilsin. Xalq sayli. Biz hozirdan tayyorgarlik qilamiz. Har bir rayonda sayil bo'ladi. Bu yil odamlar bilan muloqot yili deb e'lon qildik. Navro'z sayil. Shuning uchun mana hamma rayon hokimlari eshitsin, dalalarda, bog'larda sayil bo'ladi. Toshkentda ham mana shu 11 ta rayonimizda mana yangi bog'lar quryapmiz. Biz topshiriq berdik. Saylda qatnashamiz hammamiz. Tamam, odamlar emin erkin xolagan bog'iga borsin, yursin, mazza qilsin. Hurmatli majlis ishtirokchilari. Hayotning o'zi va o'tgan yillar tajribasi hududlarda kompleks rivojlantirish va infratuzilma faoliyatini tubdan o'zgartirishni ta'minlashdagi jiddiy kamchiliklarni bartaraf etishi talab qilmoqda. Shu sababli Vazirlar Mahkamasi tuzilmasida bosh vazirning birinchi o'rinbosari rahbarlik qilayotgan yangi kompleks va departament tashkil etildi. Ularning bosh vazifasi quyidagi ikkita yo'nalish bo'yicha barqaror ishlaydigan tizimni tashkil etishdir. Birinchi, tumanlar, shaharlar, viloyat va Qoraqalpog'iston Respublikasidagi kechiktirib bo'lmaydigan va istiqbolli vazifalarini amalga oshirish yuzasidan hokimlik va tarmoqlarning boshqarish organlarining kuch va harakatining aniq moflashtirish. Biz shu vaqtgacha shuni qilolmadik. Maqsad iqtisodiyot va ijtimoiy sohadagi eng muhim odamlarning hayot darajasining jiddiy tafovutning bartaraf etishdan iboratdir. Ikkinchi, yo'l transport, muhandislik kommunikatsiya va ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish va modernizatsiya qilish bo'yicha dasturlarning prognoz parametrlarini ishlab chiqish va amalga oshirishning nazorat qilish hamda ularga erishish. Yakuniy maqsad iqtisodiyot tarmoqlari uchun ishonchli infratuzilmani shakllantirish, shahar va qishloq aholi uchun qulay shart-sharoitlar yaratib berish. Ochilboy Jumaniyoz Ramatovning e'tiborini shaxsan undan va ikkita departamentdan talab etilayotgan quyidagi vazifalarga qarataman. Birinchi, kompleks tarifiga kiradigan barcha idoralarning samarali faoliyat yuritishini ta'minlash, palapartish takliflarini berish va shoshma-shosharlik bilan qarorlar qabul qilish kerak emas. Yaqinda shu sabablarga ko'ra Orolbo'yi muammolarini hal etish bo'yicha kompleks dasturni qaytarishga majbur bo'ldim. Bu kabi xatolarni qaytarishingiz kerak emas. Ikkinchi, 14 ta hududda saylovchilar bilan uchrashuvda yirik muammoli masalalarni hal etishga doir qarorlar loyihalarini ishlab chiqishni yaqin vaqt ichida yakunlash va taqdim etish zarur. 3-chi, 2017-2021 yillarga mo'ljallangan 12 ta ijtimoiy va infratuzilma dasturlarini amalda bajarish, shundan 8 ta dastur tasdiqlangan. Yaqin vaqt ichida transport va savdo xizmatini yaxshilash, avtomobil yo'llarini va ichimlik suv ta'minoti tizimini rekonstruksiya qilish bo'yicha hujjatlar to'plamini qayta ishlab chiqib taqdim etish kerak. Kun tartibidagi uy-joy va kommunal xizmat vazirligi tashkil etish masalasi ham turibdi. Ana shu loyihalarni tasdiqlash jarayoni siz tomoningizdan asossiz ravishda
cho'zib yuborilmoqda. 4-chi, respublika hududida salmoqli investitsiyalarning kiritishga doir muammolarga alohida e'tibor qaratish zarur. Shu sababli tajriba loyihasi tariqasida Milliy bank misolida quyidagi tizimning joriy etish bo'yicha taklif kiritaman. Milliy bank investitsiya faoliyatiga o'z mablag'lari bilan birga tashqaridan moliyalashtirish manbalarini jalb etish bo'yicha chora tadbirlar ishlab chiqish kerak. Bank rahbari Rahimov bugun o'z takliflarini berishi kerak. Bundan tashqari kechiktirib bo'lmaydigan bir qator o'ta muhim vazifalar bor. Ular orasida Davlat arxitektura va qurilish komitasi tizimining tubdan qayta tashkil etish, shaharsozlikning eskirgan metodologiya va normativlari, kapital qurilishdagi nomutanosiblik va muammolarning bartaraf etish, shuningdek loyiha institutlarining samarasiz faoliyatini qayta ko'rib chiqish masalalari bor. Ayrim faktlar keltirmoqchiman. Shaharsozlik takomillashtirish bo'yicha bir qator hujjatlar qabul qilingan bo'lsa-da, ularning ko'pchiligi nazoratsiz qolgan. 2012-2015 yillarda ishlab chiqilgan 18 ta shahar va posyolkaning bosh planlari haligacha tasdiqlanmagan. Qo'mita rahbariyati bundan 3 yil avval tuman arxitektura faoliyatining takomillashtirish bo'yicha kengashlar tashkil etish, ularning moddiy texnika bazasini mustahkamlash va Damas avtomobillari ajratish bo'yicha berilgan topshiriqlar ijrosi ustidan nazorat ta'minlanmadi. Litsenziyaga ega bo'lgan 850 ta loyihalash tashkilotlarining atigi 147-tasi yoki 17% respublika miqyosida investitsiya dasturlarini amalga oshirishga jalb etilgan. Ochiq tan olishimiz kerak. Bizning eng jiddiy kamchiliklarimizdan biri zamonaviy talabga javob beradigan loyiha institutlarining yo'qligi. Ularning moddiy texnika bazasi o'tgan asrning 80-chi yillari darajasida qolib ketgan. Eng katta fojiamiz mana shu. Hamma yerda nima uchun kamchilik? Loyiha instituti yo'q. Yo'nalishlar bo'yicha umuman yo'q. Ular tomonidan axborot texnologiyalarining zamonaviy ilm-fan, arxitektura va dizayn yutuqlarini qo'llash darajasi haqida gapirmasak ham bo'ladi. Shu sababli hayotning o'zi har bir viloyatda zamonaviy 1-2 ta loyiha institutlarining tashkil etish talab etmoqda. Davlat mablag'lari va resurslarini talon-taroj qilinmoqda. O'tgan yili inspeksiyalar tomonidan pudrat ishlari hajmi 4 milliard 700 million so'mga kamaytirilgan. 24 mingta loyiha ekspertizadan o'tkazilganda ularning narxi 1 trillion 500 milliard so'mga kamaygan. Savol, bunday jiddiy kamchiliklar Zakirov va uning birinchi o'rinbosari Toxtayevlar bilmaydimi? Nima sababdan siz ikkalangiz faqatgina ayrim obyektlar bilan shug'ullanish bilan cheklanib, ko'rsatilgan muammolar ichiga kirish va ularni yechishga umuman e'tibor bermaysiz? Na kadr tayyorlash bor, na loyiha institutlari bor. Qayerga qaramasa eski usul, qayerga qaramasa bir xil. Tibbiyot xodimi ham bir, maktab ham bir. Agar shu maktabga ham, tibbiyot xodimiga ham, institutga ham sizlar qo'l qo'ygan dastur bo'yicha kirsak, 15-30% narxini kamaytirsa bo'ladi. Kerak emas joyga kafil qo'yasizlar. Kerak emas joyga qimmat-qimmat eshiklar qo'yasizlar. Agar shu har bir viloyatda ikkitadan zamonaviy institut tashkil qilmasak loyiha institutlarini yo'nalishlar bo'yicha aholimiz voy bo'ladi. Butun tizimni tubdan qayta tashkil etish bo'yicha 20 kun muddatda aniq takliflar kiritish zarur. Bizni yo'l qurilishdagi ishlar ham qoniqtirmaydi. Moliya vazirligi va uning yo'l jamg'armasi aybi bilan mablag'larning keskin yetishmasligi doim sezilib turibdi. Bitumning barqaror yetkazib berish masalasi hal etilmagan. O'g'riliklar tugamayapti. Kadrlarning ko'nimsizligi yuqori. O'tgan yili Uskomin xizmat agentligi o'z qurilish materiallari kompaniyasi rahbarlarini almashtirdik. Biroq bu tashkilotlarning yangi rahbarlari Mahkamov, Zaripov zarur darajada tashabbus ko'rsatmayapti. Umid qilaman. Ochilboy Jumaniyaz Ramatov va boshqa rahbarlar o'z hisobotida ana shu savollarga aniq javob berishlari. Shu yil boshida joriy qilingan hukumat a'zolarining prezidentga hisobot berish tartibi doirasida boshqa rahbarlar bilan ham albatta uchrashaman. Bunga barcha rahbar xodimlar va hududlar hokimlari puxta tayyorgarlik ko'rishlarini so'rayman. Joylardagi ahvolning jiddiyligi va og'irligini kelib chiqib holda Ochilboy Jumaniyaz Ramatovning bosh vazirning birinchi o'rinbosari lavozimiga tayinladik va unga shu og'ir uchastkani topshirdik. Shuning uchun bosh vazirning barcha o'rinbosarlari, hokimlar, vazirlik va idoralar rahbarlari o'z sa'y-harakatlarini birlashtirib, unga yordamchi bo'lib faol ko'mak bermasa kutilgan natijaga erishish qiyin bo'ladi. Butun viloyatlardagi ishni bosh vazirning birinchi o'rinbosari rahbarlik qiladi. Hurmatli majlis ishtirokchilari, barchamiz so'zsiz tushunamiz.
iqtisodiy islohotlar va ijtimoiy o'zgarishlarning muvaffaqiyatli amalga oshirish eng avvalo iqtisodiy va moliyaviy organlarning faoliyati samaradorligiga bog'liq. Ular yaqin va uzoq istiqbolda mo'ljallangan mamlakatimiz iqtisodiy qudratini mustahkamlashga doir strategik vazifalarni nafaqat ishlab chiqish, balki amalga oshirishni ta'minlashlari zarur. Bundan bir necha yil oldingi hukumat majlisida iqtisodiyot vazirligi va uning sobiq rahbari G'ulomovning faoliyatiga qattiq tanqid qilingan edi. Men o'zim majlisda esimda bor. Iqtisodiyot vazirligi respublikaning boshqa vazirlik va idoralari uchun lokomotiv vazifasini bajara olmayotgani ta'kidlangan edi. Afsuski, bugun ochiq aytish kerak, ana shu iqtisodiyot vazirligi shu vazifani haligacha bajarmadi. Aniq fakt va muammolarga murojaat qilaman. Birinchi, islohotlarning qay darajada samara berayotganining ko'rsatadigan maqsadli dasturlarning amalga oshirish natijadorligi, bular qatoriga sanoat va boshqa tarmoqlarning rivojlantirishning quyidagi iqtisodiy va moliyaviy ko'rsatkichlarini keltirish mumkin. Ishlab chiqarishning quvvatlarining ahvoli, xarajatlarning va tannarxning pasaytirish, mahallalashtirish va rentabillik darajasini mahsulot raqobatbardoshligini so'zsiz oshirish. Tarmoqlar bo'yicha tannarx o'rtacha 10% ga qisqartirilgan bo'lsa-da, kimyo va yengil sanoat, avtomobil sozlik, qurilish materiallari va boshqa bir qator tarmoqlarning ayrim mahsulotlari qimmatligi sababli tashqi bozorda raqobatbardosh bo'la olmayapti. Ayrim korxonalar zarar bilan ishlamoqda. Mahallalashtirish dasturining shakllantirishning avvalgi usullari eskirdi. Eksportni prognoz qilish bilan birga importning puxta va sinchiklab prognoz qilmasligimizni qanday tushunish mumkin? Faqat o'tgan yilning o'zida mamlakatimizda mahallalashtirilgan qariyb 400 million dollarlik mahsulot chetdan import qilingan. Ayniqsa O'zbek Energiya, O'z qurilish materiallari aksiyadorlik jamiyati, Almaliq Toqkon kombinati, O'zfarm sanoat kompaniyasi bunga berilib ketgan. Endi hurmatli Galina Karimovna, bundan keyin har oy, har chorak yakuni bilan mavjud ahvolning chuqur tahlil qilgan holda, birinchi, tannarxning va importning qisqartirish, mahallalashtirish darajasini oshirish bo'yicha xo'jalik birlashmalari va hokimlar tomonidan amalga oshirayotgan ishlar to'g'risida prezidentga shaxsan ma'lumot kiritasiz. Kiritilgan ma'lumotlarga chuqur tahlil ko'rilayotgan yoki ko'rilmayotgan choralar yoritilishi, shuningdek aniq takliflar berish kerak. Ayrim rahbarlarning childirmasiga o'ynash davri o'tdi endi. Shu asosda har oyda bir marta prezident rahbarligida selektor yig'ilishi o'tkaziladi va tegishli baho beriladi. O'z vaqtida Galina Karimovna, shaxsan siz va janob G'aniyev erkin iqtisodiy zonalar tashkil etishni taklif etgandingiz. Bu yaxshi tashabbus, lekin bu oxirigacha aniq harakatlar bilan mustahkamlanmadi. Isbot tariqasida Navoiy erkin iqtisodiy zona bo'yicha ma'lumotlarni keltiraman. 8 yil o'tdi. Atiga 24 ta loyiha amalga oshirilib, ularda to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar ulushi juda past va atigi 900 ta odam ishga joylashtirilgan. O'tgan yili esa mahsulot ishlab chiqarish hajmi 24% ga kamaygan. Men o'zim borib, yaqinda borib ko'rib keldim. Hamma o'sha eski tos, eski hammomlar. Shuncha yerda preferensiya berilgan. Borib chet eldan olib kelgan odamlarni. Yaqinda prinsipial jihatdan yangi asoslangan Urgut, G'ijduvon, Qo'qon va Xazaras erkin iqtisodiy zonalarining tashkil etish bo'yicha kuni kecha farmon qabul qilindi. O'tgan yillardagi xatolarni yana takrorlashga endi yo'l qo'yib bo'lmaydi. Bundan deyarli 10 yil oldin iqtisodiyot vazirining sobiq rahbariyati meva-sabzavot balansini ishlab chiqmaslik va tasdiqlamaslikning qat'iy taklif etgan edi. Buning nimaga olib kelishi mumkinligi eng avvalo ichki iste'mol bozoriga ta'sir qanday bo'lishini biz bugun boshqalar misolida ko'rib turibmiz. Buning ustiga valyuta balansining muhim tushum mablag'laridan ajralgan bo'lar edik. Xorijiy investitsiyalarning birinchi navbatda to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalarning jalb etish bo'yicha ishlar qanday ahvolda ekani tanqidiy tahlilni talab etadi. Bunda investitsiyalarning ulushi 30% ga tushib qolgan. Xalqaro moliya institutlarining kreditlari, ayniqsa loyihalarning buyurtmachilari bo'lgan Respublika yo'l jamg'armasi, Uskomin xizmat agentligi tizimlardagi samarasiz ishlatilmoqda. Chunki bu yerda tizim, nazorat va mas'uliyat umuman yo'q. Loyihalarni ekspertiza qilish va tenderlarni o'tkazish byurokratlashib ketgani eng asosiy to'siqlardan biri hisoblanadi. Loyihalarni texnik iqtisodiy asoslanishi
ekspertiza qilish agentligi tashkil etilgandan keyin ham sezilarli o'zgarish va natija yo'q. Agentlik rahbari Hoshimovdan tashabbus yetishmaydi. Ushbu masalalarga doir hukumatning 110-qarori toshdek qotib ketgan va 10 yildan buyon qayta ko'rib chiqilgani yo'q. Bundan ekspertiza organlarining ayrim qo'li egri rahbarlari va mutaxassislari ustalik bilan nopok maqsadlarga foydalanmoqda. Shuning uchun Galina Karimovna, sizdan 15 kun muddatda ushbu qarorga o'zgartirish bo'yicha taklif kiritishni so'rayman. Mahalliy hokimlarining aybi bilan respublika hududlariga xorijiy investitsiyalar jalb etish o'ta qoniqarsiz ahvolga qolmoqda. Birgina misol keltiraman. Qashqadaryo, Namangan, Surxondaryo viloyatlari atiga 18 ta loyiha amalga oshirishga 55 million dollar yoki har bir loyihaga o'rtacha 3 million dollar xorijiy investitsiya jalb etilgan. Ana shu hududlarning sanoati va infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha mamlakat prezidenti tomonidan tasdiqlangan maxsus dasturlar amalga oshirilayotgan bir sharoitda bu albatta juda kam. Shuning uchun viloyat hokimlari har chora yakuniga ko'ra tijorat banklar bilan birgalikda xorijiy investitsiyalarni olib kirish bo'yicha ishlarning qanday ahvolda ekani to'g'risida shaxsan har chorakda prezidentga hisobot berasiz. Davlat maslahatchisi Umar Sapayevich Ismoilov shaxsan nazoratga olasizmi? Prezidentga hisobot berasiz. Axir bularning barchasi Iqtisodiyot vazirligi va uning rahbariyati vazifasi kirmaydimi? Biz ishlab chiqdik va tasdiqladik. Endi sizlar amalga oshirish va natija uchun javob berishga majbursiz degan fikrni qo'llanma qilib olish mumkin emas. Bizning qarorimiz eng yuqori bosqichdagi haqiqat va qonun degan noto'g'ri prinsipga asossiz ravishda tayanish va amal qilish mumkin emas. Shu munosabat bilan bosh vazir Abdulla Nigmash Aripovdan vazirlikning iqtisodiyot vazirligining butun tizimini qayta tashkil etishning ta'minlaydigan hujjatlar to'plamini ishlab chiqishni va taqdim etishni tezlashtirish so'rayman. Bunda uning tuzilmasiga hokimliklarning tugatilgan yig'ma boshqarmasi va iqtisodiyot bo'limlarining kiritishi nazarda tutilish kerak. Biroq eng muhim masala yerda yozilishi kerak. Iqtisodiyot vazirligining vazifa va funksiyalarining tubdan qayta ko'rib chiqish zarur. Bunda ushbu tashkilotning eng muhim vazifasi sifatida vazirlik, uning rahbariyati, jumladan shaxsan vazirning yakuniy natijalar, shuningdek taklif etilayotgan konsepsiyalar va dasturlar va ular bo'yicha qabul qilingan qarorlarning iqtisodiy va ijtimoiy oqibatlari uchun javobgarligini belgilash kerak. Hukumat ushbu taklifning huquqiy asoslarini Qonunchilik palatasi va Senat bilan birga puxta o'rganib chiqish kerak. Soliq byudjet siyosatiga qat'iy amal qilish, davlatning ijtimoiy majburiyatlarini bajarish, ish haqi, pensiya, nafaqa va stipendiyalar hajmi, yirik investitsiya loyihalarini va mamlakat mudofaa qobiliyatini mustahkamlashni moliyalashtirish eng muhim vazifalarni amalga oshirish eng avvalo Moliya vazirligi va shaxsan vazirning faoliyati samaradorligi bilan belgilanadi. Majlisimiz ishtirokchilariga murojaat qilar ekanman, quyidagi savollarni berishni zarur deb hisoblayman. Ushbu masalalar qay darajada samaradorlik bilan hal etilmoqda? Nima sababdan Moliya vazirining nizomi 1992 yilda tasdiqlangan bo'lsa-da 25 yildan buyon asosiy vazifa va funksiyalar tubdan qayta ko'rib chiqilmagan. Axir islohotlar vazirlik va uning rahbariyatiga taalluqli emasmi? Nima sababdan vazirlik o'ziga yuklatilgan eng muhim vazifalarni samarali bajarishni, iqtisodiyot va ijtimoiy sohaning moliyaviy barqarorligini mustahkamlashni ta'minlamayapti? Axir vazirlik tarkibida 16 mingdan ortiq xodim ishlaydi. 16 ming haddan tashqari kengayib ketgan markaziy apparat, hududiy organlar, g'aznachilik, nazorat taftish boshqarmasi, pensiya jamg'armasi va yana 4 ta maxsus jamg'arma mavjud. Ularning saqlash uchun byudjetdan har yili 350 milliard so'm xarajat qilinadi. 350 milliard. Eng muhimi dasturlar, loyihalar va vazifalar bo'yicha qabul qilingan ayrim qarorlar yoki umuman real moliyalashtirish manbalari bilan ta'minlanmagan yoki qoldiq prinsipi bo'yicha moliyalashtiriladi. Nima sababdan to'lov intizomi oqsayapti? Mana shu sababdan. Jami 18 trillion so'mlik debitor qarzdorlikdan 11 trillion so'mmi yoki 60% oxirgi 3 yil mobaynida cho'zilib kelyapti. Nima uchun ushbu muammo bilan muddatli o'tgan qarzdorlikning qisqartirish komissiyasi boshchilik qiladigan moliya vaziri va markaziy bank raisi jiddiy shug'ullanmaydi? Nima sababdan plastik kartochkalarning muammoga kiritishdan ilgari
barcha mexanizmlar puxta ishlab chiqilmagan. Nima uchun ko'plab tashkilotlar, eng avvalo byudjet tashkilotlari xodimlari, o'qituvchilar, vrachlar, xizmatchilar va hatto pensionerlar ayrim amaldorlarning qo'shtirnoq ichidagi yangiliklaridan qiynalishi kerak. Albatta, davlat byudjeti o'lchovsiz emas. Mablag'larni qattiq tejash belgilangan maqsad uchun va oqilona ishlatishni ta'minlash zarur. Bu hammaga ravshan va rad etib bo'lmaydigan haqiqat. Unda nima uchun g'aznachilik va nazorat taftish boshqarmasining apparatlari haddan tashqari kengayib ketgan? Ularda jami 4000 xodim ishlaydi va ular yiliga 90 milliard so'm mablag' sarflanadi. Ushbu tuzilmalar rahbarlari va xodimlarining chuqur tushunchasiga ko'ra, ularning vazifasi faqatgina nazorat qilish va boshqalarning jazolash. Lekin faqat qamchi va qilich bilan ijobiy natijalarga erishib bo'lmaydi. Bu nafaqat xato fikr, balki borib turgan kaltabinlik deb hisoblayman. Bu borada profilaktika ishlarini kim samarali olib boradi? O'tgan yili o'zida 22 mingta tashkilotda jami 200 milliard so'mlik o'zlashtirish va mablag'larni boshqa maqsadlar uchun sarflash holatlari aniqlandi. Ularning asosiy qismi ijtimoiy soha tashkilotlariga to'g'ri keladi. Ana shu kamchiliklarni bartaraf etish tegishli vazirlik rahbarlari bilan birga moliya vazirining birinchi o'rinbosari etib yaqinda tayinlangan Jamshid Anvarovich Qo'chqorovning faol ish yo'nalishi bo'lib qolishi kerak. Hisob palatasi Akmalovga bir oy muddatda davlat byudjeti mablag'larining nafaqat samarali va maqsadli ishlatilishini har tomonlama o'rganishi, balki birinchidan rahbarlarning shaxsiy javobgarligini choralari bo'yicha, ikkinchidan allaqachon vaqti kelgan masalalarni hal etishga doir takliflarni kiritishni so'rayman. Moliya vazirligi, uning tarkibiy tuzilmalari va apparatining ish yuritish shakli va usullari alohida e'tibor qaratish zarur. Respublika hukumatining aksariyat topshiriqlari belgilangan muddatlarini qo'pol ravishda buzgan holda bajarilmoqda. Ish sifati ham ko'pgina hollarda oqsamoqda. Shunday bo'lsa ham ularning o'ziga ishonchi osmon darajada baland. Nima uchun boshqa idoralar rahbarlari davlatning aniq muammolarini hal etish bo'yicha malakali tavsiya olish o'rniga doimo qog'ozbozlik va sansonorlik holatlari. Shuningdek, ayrim vazir o'rinbosarlarining baland dimog'ligi va qaysarligi bilan to'qnashlari kerak. Nima sababdan ba'zan inson qadr qimmati yerga uriladi? Bunga kim huquq bergan? Nima uchun bosh vazir o'rinbosari yoki hukumat a'zosi qabulxonada soatlab kutib turishi kerak? Nima uchun Vazirlar Mahkamasining tarmoq departamenti mudiri jiddiy muammolar bo'yicha yuzaki prezentatsiyalar o'tkazishni kunlab va haftalab kutadi? Keyin esa hujjat qayta ishlashga qaytariladi. Va nima sababdan bu jarayonlarning barchasini shtatdagi yordamchi emas, balki chala savod va beandisha qabulxona inspektori belgilaydi? O'ylaymanki, ana shunday oddiy bo'lmagan va muhim savollarga aniq va ravshan javob topish vaqti keldi. Shu munosabat bilan bosh vazir Abdulanimovich Aripovga va yangi vazir Xajjoyev Botir Asadovichga bir oy muddatda Moliya vazirligining tashkiliy tuzilmasi, uning vazifa va funksiyalarini tubdan qayta ko'rib chiqish bo'yicha aniq takliflar kiritish topshiriladi. Kadrlar bilan ishlash holatini ham tanqidiy tahlil qilish zarur. O'ylaymanki, moliya organlarining butun tizimidagi rahbar va xodimlarini attestatsiyadan o'tkazish kerak. Haqiqiy fakt shunda iboratki, agar Rustam Sadiqovich Azimovda ana shu jiddiy kamchiliklar va muammolarning ko'rish xohishi bo'lganda, shuningdek ularni keskin bartaraf etish bo'yicha u zarur tashabbus ko'rsatganda, biz bugun iqtisodiy va moliyaviy sohalarda bundan ham yuqori natijalarga erishgan bo'lar edik. Faqatgina g'alaba raportlari, shuningdek muammolarga umuman aloqasi yo'q shaxslar tomonidan tayyorlangan axborotnomalar bilan cheklanib qolish mumkin emas. Ayniqsa ularning orzu istagidagi mavhum narsalarni haqiqatda mavjud deb ko'rsatish kimga kerak? Haqiqat esa xizmat vazifangizga ko'ra siz shaxsan javob beradigan quyidagi jiddiy muammolarda o'z aksini topgan. Shuni yozib oling. Birinchi, iqtisodiyot o'sishining yuqori sur'atlari va investitsiya resurslariga o'sib borayotgan talabni qanoatlantirish bir-biriga muvofiq emas. Ikkinchi, naqd va naqdsiz shakldagi hisob-kitoblarda farq mavjudligi. Uchinchi,
hududlarni barqaror ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, moliyalashtirish, uning mahalliy byudjetlarining mablag'lari yetarli emasligi, siz bu ochiq oydin faktlarning inkor qilmaysiz deb o'ylayman. Sizdan real takliflarni kutaman. Makroiqtisodiyot kompleks tarkibiga kiruvchi boshqaruv organlarining samarali ishlashi va ularga rahbarlik qilish talab darajasida ta'minlanmayapti. Shu munosabat bilan shaxsan sizga quyidagilar topshiriladi. Birinchi, tashqi iqtisodiy aloqalar investitsiya va savdo vazirligi o'zining vazifa va funksiyalarini samarali va to'liq hajmda bajaryaptimi? Uning rahbarlari G'aniyev va To'laganovchi. Bu prinsipial savol ushbu vazirlikning 163 ta mutaxassis ishlayotgan markaziy apparati va hududiy bo'linmalari nima bilan mashg'ul? Bosh vazirga 10 kun ichida ushbu vaqtda kelgan savollar bo'yicha takliflar kiritish yuklatiladi. Ikkinchidan, Mehnat vazirligi va uning rahbari Abduhakimov faoliyati samaradorligi tubdan qayta ko'rib chiqish zarur. Yiliga 1.5 million odamning ishga joylashtirish ehtiyoj bo'lsa-da, o'tgan yili bandlikka ko'maklashish markazi atiga 248 ming kishi yoki 16.5% ishga joylashtirgan. Asosiy sabablar ish faoliyatidagi eskirgan shakl va usullar hamda bandlik muammolarini hal etishdagi rasmiyatchilik. Ayniqsa kasb-hunar kollejlarini bitiruvchilarning ishga joylashtirish bo'yicha uch tomonlama shartnomalar amalga oshirish borasida ko'plab qo'shish yozish holatlari bartaraf etilmagan. Ana shu muammolarni bartaraf etish uchun butun makroiqtisodiyot kompleksi va shaxsan Mehnat vazirining vazifasiga aylanishi kerak. Sizga Rustam Sadiqovich 15 kun muddatda ushbu ishga barcha iqtisodiy va moliyaviy organlar, bank muassasalari va o'rta maxsus kasb-hunar ta'lim markazining hududiy bo'linmalari xodimlarining, shuningdek barcha bug'undagi hokimlar o'rinbosarlari jalb etishni nazarda tutilgan prinsipial jihatdan yangi ta'sirchang mexanizm joriy etish yuzasidan aniq takliflar kiritishni topshiraman. Aniq bir misol bilan ushbu muammoni hal etishning real yo'lini aytmoqchiman. Andijon viloyatining aholisi zich joylashgan Oltinko'l tumanida 7 ta kasb-hunar kolleji bor. Ularning bu yilgi turli mutaxassislarga ega bo'lgan 2300 nafar bitiruvchi tamomlaydi bu yil, 2017 yil. Tuman hududida 714 ta xo'jalik yurituvchi subyektlari, jumladan sanoatda 371 ta subyekt, qurilishda 167 ta subyekt, savdo va xizmatda berda fermerlar inobatga olinmagan. Tumandagi har bir xo'jalik subyektiga o'rtacha 3 ta nafar bitiruvchi to'g'ri keladi. Tumanda byudjetdan oylik oladigan iqtisodiy kompleks tashkilotlarida jami 400 ta xodim ushbu korxonalarning samarali ishlashiga amaliy yordam bersa, masalan, kimgadir kredit kerak, yana kimgadir xomashyo yoki malakali maslahat bilan ko'maklashsa, bu ishning bemalol bajarsa bo'ladi. Rayon miqyosida. Agar shu 400 ta odam oyida bittadan ish joyi tashkil etishga ko'maklashsa, bir oyda 400 ta bo'lsa, bir yilda 4800 ta yangi ish tashkil etsa bo'ladi. Mana to'g'ri bu 4800 ta bu raqam. Juda bo'lmaganda 2000 ta ish joyi fermerlar bilan gaplashib, o'sha 400 ta odam bir oyda borib, o'sha kollejga kirib, uka, ertaga san shu kollej tugatasan, sani ish joying mana berdi. Mana men shu ishchi joy bilan gaplashdim, shu senga ish ta'minlaydi desa, bo'ladimi, bo'lmaydimi? Iqtisod bo'yicha o'rinbosar o'sha tashkilotga borib yaxshi tekshirish emas. Ukajon, sen ishlayapsan, akajon, men shu rayonni moliyasini boshlig'i, soliqni boshlig'i, 3 ta qo'shimcha joy mana kollejda ishlayapti ekan, tashkil qil desa bo'ladimi, yo'qmi? Fermerga borib, siz mana shu yerda yana 2 ta qo'shimcha joy ish tashkil qilsangiz deb va hokazo qilsa bo'ladimi? Agar shu tizimni so'rasak, talab qilsa, odamlar rozi bo'ladimi, ota-onalar? Mana shu xizmatda xizmat qilgan askar 1 yil vatanparvar bo'ladi. Kerak bo'lsa fidoi jonni jabborga beradi. Hayot nimaligini, vatan nimaligini, chegara nimaligini o'zi sezadi. 1 yil u mutlaqo boshqa muhitda, vatanparvar muhitda kitob o'qiydi, kecha Iqbol Mirzo aytgandek. Lekin 1 yil tugaydi, bizni keladi, na uni birov kechirasiz, kutib olishmayliku, 3 kundan keyin ish beradi. Na u bilan shug'ullanadi. U ko'chada yurgan boshqa bezoriga nisbatan 10 marta aqlli. Agar u dushman bo'lsa, bizga 100 ta dushmandan ko'proq dushman bo'ladi. Agar u do'st bo'lsa, 1000 ta odamni ergashtiradi. Shuning uchun men kechagi aytgan gaplar u yuragimdagi dardim mani, bilasizlarmi? Dard u. Agar o'sha ballarni hokim birinchi qabul qilib, ish joylashtirsak, u 20 ta
o'ttizta boshqa oqimga kirgan bolalarni yaxshi yo'lga o'tkazadi. Mana nechta viloyat hokimini almashtirdik biz. Nima uchun? Oravani tortgan odam ishlaydi endi. Hokim bu ko'zgu, jamiyatimizning ko'zgusi hokim. Bugunning o'zida har bir bitiruvchi bilan aniq bir tashkilotga biriktirishni ta'minlash emas, balki uning bo'lajak ish joyi, ish haqi va ijtimoiy sharoitlarini aniq belgilash zarur. Bularning barchasi huquqiy hujjatlar bilan mustahkamlash va eng asosiysi xo'jalik yurituvchi subyektlar rahbarlarining nafaqat majburiyatini, balki shaxsiy mas'uliyatini ham belgilash zarur. Faqat shunday yo'l bilan biz davlatning o'quvchilar va ularning ota-onalari oldidagi majburiyatni bajarishimiz mumkin. Xuddi shunday amaliyotning respublika oliy ta'lim muassasalari bitiruvchilari bo'yicha ham ishlab chiqish va joriy etish zarur. Navbatdagi muhim masala bu bandlik masalasini hal qilishning butun tizimini tubdan o'zgartirish bo'yicha kompleks rahbariyati hokimliklar va ularning birinchi o'rinbosarlari shaxsiy mas'uliyatini oshirishdan iborat. Shu masala bo'yicha quyidagi takliflar kiritaman. Birinchidan, hokimlar yangi ish o'rinlarini yaratish yuzasidan tasdiqlangan ko'rsatkichlarni har oy yakuniga ko'ra bajarishni ta'minlangan taqdirda ularning ish haqiga 15% qo'shimcha qo'shish bilan rag'batlantiradi. Ana shu ko'rsatkichlarni bajarishni ta'minlanmasa, aksincha ularning ish haqi 15% ushlab qolinadi. Ikkinchidan, mazkur yo'nalish uchun bevosita javob beradigan hokimlarning birinchi o'rinbosarlari ham shunga mos ravishda, lekin ularning ish haqlari 20% miqdorda yo rahbarlantiriladi yoki jazolanadi. Bu ham qarorda aniq aytish kerak. Bu tartib viloyat, tuman, shahardagi iqtisodiy kompleksdagi barcha rahbarlarga nisbatan qo'llanadi. Shuning uchun bosh vazir Abdulla Nig'matovga, Rustam Sadiqovich Azimovga 15 kun muddatda ish joylarini tashkil etish, moddiy rahbarlantirish doir taklif etilayotgan ushbu tizimning joriy yil 1 martidan amaliyotga joriy etish to'g'risida puxta ishlangan Vazirlar Mahkamasini qarori qabul qilish topshiriladi. 3. Biz bugun Davlat raqobat qo'mitasining raisi Hidoyatovdan shaxsan siz qo'mitaning bo'limlari xususlashtirish jarayonida pirovard natijaga nima uchun nazorat qilmaysiz yoki ta'minlanmaysiz degan savolga javob berishni qat'iy talab qilishga haqlimiz. Nima uchun siz ushbu muammolarni amalda hal etish o'rniga menga o'zingizni hech qanday natija bermagan va bermaydigan xorijiy xizmat safaringiz va taqdimotlaringiz to'g'risida og'iz ko'pirib axborot berasiz? Bugun davlat byudjeti hisobidan katta mablag'larni xarajat qilib xorijga xizmat safariga borib kelayotgan rahbarlar va ishchi guruhlardan so'rashga haqlimiz. Qani sizlar og'iz to'ldirib qog'ozga chiroyli yozib bergan natijalar, qani investorlaru, qani investitsiyalar? Siz bu ishlarga mutasaddi davlat qo'mitasining rahbari bo'lib kimdan talab qilyapsiz? Birgina Koreya Respublikasiga korxonalarning sotamiz, investitsiyalar jalb etamiz deb tashkil etgan bir nechta biznes forumlaringiz natijasi qani? Qani va'dalar? Agar sizlar xorijiy komandirovkaga sarf qilgan xarajatlaringni hisob-kitob qilsak, shu pulning o'ziga ikkita yirik korxonani sotib olsa bo'lardi. Men albatta qo'shtirnoq ichida aytayapman buni. Tag'i biriktalaring darrov hisob-kitob qilib, men juda yaxshi hisob-kitob bilaman. Nol qiymati bo'yicha 1027 obyekt sotilgan. Albatta bu yaxshi, biroq nima uchun ularning ko'pchiligi bazalari hisobga olmaganda ishga tushirilmagan va vayrona holiga yotibdi? Biz ularning o'rniga nimani tashkil etdik? Qanday quvvatlar va ishlab chiqarishning barpo etildi? Qancha odam ish bilan band? Nima uchun sotilishi lozim bo'lgan 119 ta aksiyadorlik jamiyati faqat yarmini 15%lik ulushi xorijiy investorlarga sotilgan? Davlat mulkini talon-taroj qilingan uchun bugun kim shaxsan javob berish kerak? So'zsiz va birinchi navbatda siz qo'mita raisi sifatida javob berishingiz kerak. Siz oldingi rahbarlarning xatolarini takrorlab, suskashlik qilib, faqat statistika bilan shug'ullanib, asosiy bug'unni mamlakatning va xalqning boyligiga ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishni boy beryapsiz. Sizga oxirgi marta kompleks rahbari Azimov va davlat maslahatchisi Murodov bilan birga Oliy Majlis bilan o'zaro hamkorlikda 20 kun muddatda birinchidan ushbu muammoli masalalarning bartaraf etish, ikkinchidan sotilgan va sotib olingan davlat mulkining ishlamasligi, undan samarasiz foydalanilgan yoki talon-taroj qilingan uchun rahbarlar va mansabdor shaxslarning huquqiy majburiyat va mas'uliyatini puxta ishlab chiqishni nazarda tutadigan kompleks aniq chora-tadbirlar taqdim etish topshiraman. Bunda
obyekt sotilgandan keyin uni samarali ishlab ketishi mavjud to'siqlarni bartaraf etish uchun yana qo'shimcha qanday qaror yoki boshqa huquqiy normalar zarur bo'lishiga e'tibor berishi darkor. Oxirgi yillarda turizmdagi muhim soha kompleks rahbarining zarur darajasidagi e'tibordan chetda qolib ketdi. Bu xatoning so'zsiz va eng muhim natijali ravishda to'g'irlash kerak. Biz hozir faqat turizmning rivojlantirish bilan shug'ullanadigan tuzilma doir masalalarni tasdiqladik. Bu choralar turizmning O'zbekiston iqtisodiyoti rivojiga qo'shayotgan hissasining oshirish, tarixiy va madaniy qadriyatlarimiz targ'ib qilish, shuningdek valyuta zaxiralarini to'ldirish bo'yicha aniq chora tadbirlar bilan kuchaytirish zarur. Bu vazifalarni hal qilish uchun bir oy muddat beriladi. Ushbu muammolarni ko'p jihatdan vazirliklar, xo'jalik birlashmalari va hokimliklarning iqtisodiy tuzilmalari bilan tizimli ishlar yo'lga qo'yilmagani natijasidir. Axir qachondir va kimdir ularning dardini eshitadimi? Tur operatorlar deyapti. Ular dardini bir odam eshitmaydi. Birov yig'maydi. Bu qaysi kompleksga kiradi? Ular qanday masalalar bilan shug'ullanyapti? Qanday muammolarga duch kelyapti? Ularga aniq professional yordam ko'rsatish haqida umuman gapirmasa ham bo'ladi. Taqdim etilgan hisobotlarga zarur savollarga umuman javob yo'q. Birinchi, qancha odam mehnat qilyapti yerda? Ikkinchi, hududlardagi islohotlarning muammolari bilan kim shug'ullanyapti? Menejermi yoki iqtisodiyotdan umuman uzoq odamlarmi? Turizm bizda shuncha imkoniyatimiz bo'lib, ko'proq chet elga hozir borib, shu yaqinda biz OIST mana katta konferensiyasi berdi o'tdi. OIST davlati ko'p musulmon davlatini odamlari bizga ziyoratga kelmoqchi. Marhamat kelsin. Anvar Qurbonovich, sizga kompleks rahbari bilan o'tirib, bugungi mana shu gaplardan xulosa qilish kerak. Yana bir bor kompleks rahbariga ushbu muammo bilan yaqindan shug'ullanish topshiraman. Faqat endi talab qattiq bo'ladi. Kompleks rahbar Rustam Sadiqovich Azimov tegishli tuzilma va hokimliklarning jiddiy va kundalik e'tiborini talab qiladigan yana bir muhim yo'nalish bor. Bu xususiy mulk va tadbirkorlikning yanada rivojlantirish va ta'sirchan himoyasini ta'minlash. Tadbirkorlar bilan shaxsan uchrashishga sizlarga nima xalaqit beradi? Albatta, bu uchrashuvlarda sizlarga yoqmaydigan savollar berilishi tabiiy. Tadbirkorlar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvlarda shaxsan o'zim shunga qattiq ishonch hosil qildim. Bunday savollarni berishga ularni to'liq va qonuniy huquqi bor. Huquqi bor, ular savol beryapti. Hammasi to'g'ri savol. O'zingiz ham mana menga Xorazmda bo'lganingizda, Qoraqalpoqda bo'lganingizda aytdingiz. Bu huquqlarni ular turli ma'lumotlar, ruxsatnoma, sertifikat, kredit olishda necha kunlar navbatda turish, noqonuniy tekshiruvlar boy berilgan iqtisodiy va moliyaviy foyda hisobidan qo'lga kiritgan. Shu bilan birga tadbirkorlarning ko'pchiligi haqiqiy fuqarolik pozitsiyasida turib, ko'pi tadbirkorlar yetim bolalar va nochor oilalarga, mahallalar va ijtimoiy soha muassasalarga beg'araz yordam bermoqda. Buning evaziga ular nima olayapti? Birinchisi, faqat qo'rquv, yana tekshirish va siquvga olish, erkin mehnat qilishga, oilamning, bola chaqamning boqishga yana imkoniyat bermaydi degan qo'rquv sababli ular o'z ishida kamchiligi va qonun buzarlik holati bo'lmasa ham turli darajadagi amaldor bilan kelishib olishga majbur bo'layapti. Mana shu haqiqat. Bu yoqadimi sizlarga, yoqmaydimi? Bizni boshqa yo'limiz yo'q. Bizni ertaga iqtisodiyotimizni faqat kichik va o'rta biznes olib chiqib ketadi. O'ylaymanki, bularning barchasi siz Rustam Sadiqovich tanqidiy xulosa chiqarish va joriy yil yakuni bo'yicha respublika hukumati majlisida real natijalar bilan hisobot berasiz. Hurmatli majlisdagilar, 2016 yil qishloq xo'jaligida iqtisodiy islohotlarni va tarkibiy o'zgarishlarni yanada chuqurlashtirish bo'yicha tizimli ishlar davom ettirildi. Shu bilan birga 2016 yil uchun belgilangan prognoz ko'rsatkichlar va ustuvor vazifalarni bajarishni ta'minlanmagan ayrim rahbarlarga bugun hukumat majlisida shaxsiy baho berishni zarur deb hisoblayman. Birinchi, bu yer maydonlarini optimallashtirishdagi kamchilik. Toshkent viloyati, Namangan viloyati, Jizzax viloyati, Sirdaryo va Qashqadaryo viloyatlari bu jarayon talab darajasida o'tkazilmagan. Xalq deputatlari tuman kengashlari tomonidan fermer xo'jaliklarini tashkil etishga nomzodlar tanlashda jiddiy xatoliklarga yo'l qo'yilgan. Ikkinchi, ayrim fermer xo'jaliklari yetarlicha aylanma mablag'lar, zarur texnika va boshqa moddiy texnik resurslarga ega emas.
bu qishloq xo'jaligi ekinlarining hosildorligiga, shartnoma majburiyatlari bajarishga va fermer xo'jaliklarining rentabilligiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. 3-chi, ishlar yetarli darajada tashkil etilmagani va ayrim rahbarlarning, jumladan Surxondaryo, Sirdaryo, Jizzax va Buxoro viloyatlarining sobiq hokimlarining shaxsiy mas'uliyatsizligi. Bular hammasi selektorda hokimlari eshityapti. Sizlarga biz oxirgi imkoniyat yaratdik. Agar shundan xulosa qilmasalaring, yil yakuni bo'yicha sizlarga bu gaplarni ham eslaymiz. Kosonsoy, Angor, Muzrobot, Qiziriq, Sherobod, Quyichirchiq, Qo'shtepa tumanlarida paxta sotish bo'yicha shartnoma majburiyatlari bajarilmadi. Zarbdor, paxtakor, Arnasoy, Mirzobod, Xovos, Sardoba, Guliston, Chust va Bekobod tumanlarida davlat resurslari uchun g'alla yetishtirib berish majburiyatlari bajarilmagan. Ana shu faktlarni har biri bo'yicha majlis bayonida prinsipial va qat'iy baho berilishi zarur. 2017-yilda Qishloq va suv xo'jaligi vazirligi, kompaniyalari va boshqa idoralar, shuningdek barcha bug'undagi hokimliklar quyidagi strategik muhim vazifalarni amalga oshirishi shart. 1-chi, ekin maydonlari va ekinlarning optimallashtirish, ilg'or agrotexnikalarni joriy etish va hosildorlikning oshirish, meva sabzavot va uzum yetishishini ko'paytirish. 2-chi, fermer xo'jaliklarining moliyaviy iqtisodiy holatining mustahkamlash. Oxirgi 10 yil mobaynida mineral o'g'itlar, yoqilgi moylash materiallari va urug'lik narxini o'sishi bilan paxta xomashyosi va g'allani xarid qilish narxlari o'sish o'rtasida keskin farq bor. Mana shu gaplarni yozganda men o'zim yuragimdan yig'lab yozdim. Nimaga desangiz, biz paxtaga ham, g'allaga ham moliya vazirligida jamg'arma pul bermasdan qildik bu ishlarni. Ko'p payt. 3-chi, o'tgan yilda Moliya vazirligi va uning huzuridagi jamg'arma rahbariyati tomonidan shakllantirilgan agrotexnika tadbirlari moliyalashtirishning toshdek qotib qolgan va mutlaqo chala tizimiga barham berish zarur. Necha yillardan beri savol beraman. Agarki qishloq xo'jaligi shunday mas'uliyatsiz yondashuv asosida moliyalashtirilgan bo'lsa, davlat xariti uchun mahsulotni qanday yetishtirish mumkin? Bu savolga haligacha aniq javob yo'q. Nima sababdan? Joriy yil 1 yanvar holatiga ko'ra jamg'arma tomonidan fermer xo'jaliklariga 300 milliard so'm mablag' to'lab berilmagan. Tabiiy savol tug'iladi. Agar fermer davlat oldida o'z majburiyatini bajargan bo'lsa, nega davlat va uning ba'zi bir rahbar xodimlari befarq va bee'tibor? Kim bunga mas'ul? Kim shaxsan javob berishi zarur va shart? 4-chi, oxirgi yillarda agrosanoat kompleksi tashkil etilgan yangi boshqaruv organlari faoliyatidagi bir qator muammolarning bartaraf etish yuzasidan qat'iy choralar ko'rish zarur. Eng avvalo, bu o'rinda gap Uspaxta sanoat eksport kompaniya Kamalov, uning tarkibidagi kiruvchi Xidirov Uspaxta sanoat, Uspaxta sanoat eksport Qodirov, Uspaxta yo'q Jo'rayev aksiyadorlik jamiyatlari to'g'risida boryapti. Ushbu tarmoqlarning modernizatsiya qilish va investitsiya loyihalarini amalga oshirish, jumladan paxta xomashyosini qayta ishlash bo'yicha markazlarning tashkil etish bo'yicha ishlar o'ta qoniqarsiz. O'zoziq-ovqat holding kompaniyasi rahbarlari Rustamov va Salimovga savollar juda ko'p to'planib qolmoqda. Meva sabzavot qayta ishlash darajasi 20%dan ham yetmaydi. Yangi texnologiya va standartlar o'ta sustkashlik bilan joriy etilmoqda. Qo'shma korxonalarda ishlab chiqarish hajmi keskin pasaygan. Ana shu rahbarlarga nisbatan vaqt va ishonch zaxirasi tez vaqt ichida nihoyasiga yetadi. Ular bundan xulosa chiqarish zarur. Rustamov, qani natija? O'zbek yengil sanoat kompaniyasi rahbari Haydarov, Uzvin sanoat holding Rahimov, O'zbek charm payavzal uyushmasi Mansurov faoliyatida zamonaviy yondashuv va yangiliklar sezilmaydi. Aniq faktlar keltiraman. Eksport tartibida ip kalavani ulushi yuqoricha qolmoqda. 53%. Aholining payavzalga bo'lgan ehtiyoji qondirish darajasi 41% tashkil etadi. Uzum yetishtiruvchi va vino aroq mahsulotlarini ishlab chiqarishga ishlashgan ko'plab korxonalar samarasi ishlayapti. Ana shu ustuvor vazifalarini amalga oshirish bosh vazir o'rinbosari qishloq va suv xo'jaligi vaziri Zoir Toyirish Mirzayev uchun birinchi va jiddiy imtihon bo'ladi. Sizdan yaqin vaqt ichida ularning bajarilishini ta'minlash bo'yicha tizimli chora-tadbirlar belgilab axborot berishingizni so'rayman. Haydarov, ikkalavani sotish bilan odamlarni boqolmaymiz. Nima uchun men Bangladeshga shuncha odamda borib keldim? Bangladeshda qanday imkoniyat? Hech qanday paxta ekmaydi, lekin tayyor trikotaj mahsulotlarini mana 25 emas, hozir menga oxirgi borib kelganlar aytadi, 40 milliard dollar eksport qiladi deyapti.
O'zbekiston bilan Hindistonni paxtasini olib aralashtiradi, tayyorgina sotadi 40 milliard dollar. Mansurov 250 million dollar pul berdik, to'g'rimi? Hech qachon bu narsa bo'lmagan. Xulosa kerak. Hurmatli majlis ishtirokchilari, bugun biz bosh vazir o'rinbosari, xotin-qizlar qo'mitasi raisi Tanzila Kamalovna Narbayevadan quyidagi kechiktirib bo'lmaydigan vazifalar bo'yicha javob berishni va ularni amalda hal etishni yuzasidan aniq takliflar kutamiz. Birinchi vazifa, biz uchun muqaddas bo'lgan oila asoslarini yanada mustahkamlash, xonadonlarda tinchlik, xotirjamlik, ahillik va o'zaro hurmat muhitini yaratish, ma'naviy, ma'rifiy ishlarni aniq mazmun bilan to'ldirishdan iborat bo'lmog'i lozim. Ikkinchi, ayollar o'rtasidagi jinoyatchilik, oilalar ajrimi ko'paygani ularning turli diniy ekstremistik oqimlar va terroristik tashkilotlar ta'siriga tushishi kabi xalqimizga xos bo'lmagan achchiq va noxush masalalar bilan bog'liq. Uchinchidan, ayollarning ularga munosib mehnat bilan bandligini ta'minlash masalasidir. Ayollar uchun doimiy ish joylarini yaratish borasida muhim vazifa bilan bir qatorda oilaviy biznes, kasanachilik, hunarmandchilik, tomorqa xo'jaligining keng rivojlantirish ishlari ham oqsamoqda. Bu o'rinda rasmiyatchilikka, qog'ozbozlikka, hatto ko'zbo'yamachilikka berilish holatlari ham kam emas va bu haqda ko'plab achchiq misollarni keltirish mumkin. Savol tug'iladi: kimni va nima uchun aldayapmiz? Shuning uchun bosh vazirning yangi o'rinbosari, sizni tajribangiz bor deb, men shu ishlarni bilasiz deb sherga tavsiya qilib, bekordan sizni oldin vazir mahkamasi, keyin profsoyuzga juda pastda bilib, yosh qizlarimiz nimani so'rayapti? Shuning uchun bosh vazir o'rinbosari Tanzila Kamal Narbayeva boshida Xotin-qizlar qo'mitasi, kasaba uyushmalari federatsiyasi, nuroniy mahalla kamolat tuzilmalari, din ishlari bo'yicha qo'mita, savdo-sanoat palatasi va tijorat banklari rahbarlar bilan mutasaddilar iborat ishchi guruh tashkil etilsin. Ushbu ishchi guruh yilning 20-yanvaridan bu yilning boshlab Andijon, Farg'ona, Namangan viloyatlariga borib 3 oy davomida ko'chama-ko'cha, xonadonma-xonadon yurib mavjud vaziyatni chuqur va puxta o'rganadi, tahlil qiladi va joylardagi oddiy oilalardan, ko'pni ko'rgan otaxonlardan, onaxonlardan ham taklif oladi. Bosh vazir Abdulla Nigmatovich Arifovga davlat maslahatchi xizmati Murodov bilan birgalikda mana shu pastda yurib o'rganishlar natijasida va achchiq saboqlarni asosida mavjud muammo va masalalarni ham huquqiy, ham ijtimoiy, iqtisodiy, ham ma'naviy, ma'rifiy tomonidan yechimini o'zida aks ettirgan prezident qarori loyihasi va aniq chora-tadbirlar kompleksi ishlab chiqib 20 aprelgacha tasdiqlash uchun kiritilishi lozim. Bizda juda ko'p jamoat tashkilotlari bor. Shulardan jamoat tashkilotlarini xotin-qizlar bo'yicha ma'unlarda davlat maqomi bor. Bosh vazir o'rinbosari, viloyat hokimining o'rinbosari, rayon hokimining o'rinbosari. Shuning uchun biz sizni shu lavozimga berga olib kelganimiz bejiz emas. Ahvolimiz chatoq. Yoshlarimizni uyiga ichiga kirmayapmiz. Yoshlar dardi bilan shug'ullanmayapmiz. Erdagi ayollarni dardi bilan shug'ullanmayapmiz. Men bu gaplarni bekorga kuyib pishib aytganim yo'q. Endi piyoda odamlar bilan muloqot qilib, mana shu 3 ta viloyatda eng yaqqol ko'rinadi bu muloqot. 3 oydan keyin qaysi sohada nimani o'zgartirsak bo'ladi? Hozir biz viloyat mahalla jamg'armasiga 10 kishi odam beryapmiz. 3 ta ma'un beryapmiz. Nima uchun? Biz quy pog'onada ahvolimizni mustahkamlab olmoqchimiz. Quy pog'onada eng pastda. Hurmatli majlis ishtirokchilari, avvalgi uchrashuvlarda ta'lim va ilm-fan davlatning yoshlarga doir siyosatining amalga oshirish, ta'limning yangi zamonaviy usullarining, jumladan axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etish sohasidagi ishlar ahvoli tanqidiy tahlil qilib berilgan edi. Umuman olganda, mana shu yaqinda tasdiqlangan dasturga ko'ra yo'nalish mana shu detsat bo'yicha biz tasdiqladik. Endi uni bajarish kerak. 2200 ta muassasaning moddiy texnika bazasini mustahkamlashimiz kerak. Ikkinchi vazifa: umumta'lim maktablar, litsey, kasb-hunar kollejlari, shuningdek oliy o'quv yurtlaridagi o'qitish sifati bilan bog'liq zamonaviy o'quv reja va uslublarini joriy etish talab darajasida emas. Bolalar va yoshlarga maxsus fanlar, mamlakatimiz va jahon sivilizatsiyasi tarixini, xorijiy tillarni va zamonaviy kompyuter dasturlarini chuqur o'rganish vazifalari hali
sifatli va to'liq holda yechilgani yo'q. Yana bir muammoni hal etish o'ta muhim hisoblanadi. Bu pedagog va professor o'qituvchilar tarkibining professional darajasi, ularning maxsus bilimidir. Bu borada ta'lim olish, ma'naviy ma'rifiy kamolat va haqiqiy qadriyatlarni tarbiyalash jarayonlari faol ko'mak beradigan muhitni shakllantirishimiz zarur. Uchinchi vazifa ta'lim muassasalarining eng avvalo kasb-hunar kollejlarining oqilona joylashtirish. Shuningdek, iqtisodiyot, ijtimoiy soha va har bir hududning zarur mutaxassisligiga bo'lgan talabning to'g'ri aniqlashni tanqidiy tahlil qilishimiz kerak. Hozircha ushbu mexanizm ishlamayapti. Tarmoqlar rahbarlari kadrlarga ehtiyoj to'g'risidagi ma'lumotni Oliy ta'lim vazirligi va Iqtisodiyot vazirligiga taqdim etishadi. Keyin mutaxassislarning tayyorlash kvotalari bo'yicha chuqur o'ylanmagan takliflar ishlab chiqiladi. Buning natijasida kadrlar sifati va ularning ishga joylashtirish muammosi yildan yilga kuchayib bormoqda. Afsuski, hech kim buning uchun javobgar emas. Nima sababdan? Axir bu o'rinda gap barchamizning farzandlarimiz to'g'risida. Hech bir mubolag'asiz aytish kerakki, mamlakatimizning kelajagi haqida ketyapti. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri Qosimov Ruslan Sabirovich ogohlantirib aytmoqchiman. Siz bu sohada katta tajribaga ega bo'lgan holda nafaqat ushbu kamchiliklarni bartaraf etish, balki tubdan va sifatli o'zgarishlarning ta'minlash uchun ham shaxsan javob berasiz. Oldingi yillardagi xatolarni takrorlash kerak emas, axborot berishga tayyorgarlik qiling. Men yangi mana davlat maslahatchi bilan, yangi mana Begzod Sadiqovich akademiyamizning boshlig'i bilan biz ko'p narsani gaplashib, sizga yetkazgan bo'lsa kerak. Sizda tajribangiz bor. Endi vaqt keldi tajribani berish. 4-chi vazifa nafaqat akademik ilm fani, balki oliy o'quv yurtlaridagi ilm fanini yanada rivojlantirish. Bunga akademiyamiz a'zolari bilan o'tkazilgan uchrashuv va uzoq muddatli muloqot davomida qat'iy ishonch hosil qildim. Bu o'rinda mening nazarimda ikkita asosiy vazifa hal etish zarur. Birinchi, ilmiy muassasalarning moddiy texnika bazasini ilg'or, xorijiy markazlar darajasida va olimlar talablariga muvofiq sezilarli darajada mustahkamlash kerak. Bunda albatta davlatning ehtiyojlari va uning maqsadli vazifalarini inobatga olishimiz shart. Ikkinchi, akademiklarning har taraflama qo'llab-quvvatlash, jumladan moddiy rahbarlantirish bo'yicha aniq chora-tadbirlarni ishlab chiqish va amalga oshirish. Abdulla Nigmash, sizga Fanlar Akademiyasining yangi prezidenti Begzod Sadiqovich Yo'ldoshev va Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi va boshqa idoralar bilan birgalikda bir oy muddatda olimlar bilan uchrashuvda berilgan topshiriqlarni ijro etish bo'yicha batafsil chora-tadbirlar kompleksi taqdim etish topshiriladi. Tushunarlimi yo'q? Nimaga desangiz bu hamma narsa qog'ozda qolib ketmas kerak. Bu juda muhim, kerak bo'lsa bizni dunyo hamjamiyatining oldida ertangi rivojlanishimizga juda katta poydevor bo'ladi agar buni qilsak. 5-chi vazifa kitoblarning chop etish va tarqatilishi muammolari hal etish. Bu o'rinda gap eng avvalo yoshlar va aholi o'rtasida mamlakatimizning boy tarixini, uning betakror madaniyati va milliy qadriyatlarining keng targ'ib qilish, jahon ilmiy fanini va adabiyotining yutuqlarini yetkazish uchun zarur muhit va shart-sharoitlar yaratish bormoqda. Bu borada zamonaviy kompyuter texnologiyalari va ayniqsa internet tizimi bizdan ancha ildamlab ketgani ham inobatga olish zarur. Ana shu vazifalarni hal etishda turli darsliklarni yaratish, ularni chop etish va moliyalashtirish masalalarida idoralar o'rtasida o'zaro kelishmovchilik jiddiy to'siq bo'lmoqda. Shu munosabat bilan Abdulla Nigmash, sizga alohida komissiya tuzib, bir oy muddatda darsliklar, maxsus va badiiy adabiyotlarga bo'lgan real ehtiyojni ularning boshqa tillarga tarjima qilish, ular bilan o'quv yurtlari, kutubxona va axborot resurs markazlari ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlar kompleksini taqdim etish topshiriladi. Bunda yoshlar va aholining keng qatlami o'rtasida targ'ib qilish masalasiga ham alohida e'tibor berish lozim bo'ladi. Kitoblarning haqiqiy narxi shakllantirishni juda ham puxta o'rganish zarur. Shu o'rinda hammamiz uchun ayni paytda juda muhim ahamiyatga bo'lgan, ya'ni kitobxonlikning keng yoyish va yoshlarimizning kitobga bo'lgan muhabbatini yanada oshirishga qaratilgan ishlarimizning yangi bosqichga olib chiqish vazifasi turibdi. Ushbu masalalarni amalga oshirish uchun biz kuni kecha alohida qaror ham qabul qildik. Bizning navbatdagi kechiktirib bo'lmaydigan va istiqboldagi vazifamiz elektron hukumat tizimini samarali ishlashini ta'minlash. Albatta, bu yerda ko'p gaplar bor. Mana shu elektron hukumatni shaxsan bosh vazir ko'p mana shu bizning tashkilotlarimiz
texnologik jarayonlarini boshqarish tizimini takomillashtirish kerak. Ko'pi tushunmayapti buni maligani. Mana O'zbek nefti gazda, Usvarim sanoat, Charim payabzal degan tashkilotlar bu elektron hukumatga ulanmagan amal. Bu agar u ulanmagan bizga rahbar ertaga u biz bilan ishlanmaydi, bizga unda odamlar kerak emas. Shuni ko'ndalang qo'yish kerak. Hurmatli majlislarchilari, hokimlarning mavqei va roli, ularning tumandagi, shahar va viloyatdagi ishlar ahvoli uchun shaxsiy javobgarligi konstitutsiyamizda prinsipial qoida sifatida belgilab qo'yilgani barchamiz yaxshi bilamiz. Biz har doim ularning faoliyati natijalari alohida e'tibor qaratganmiz va bundan keyin ham bu masala diqqatimiz markazida bo'ladi. Shuning inobatga olib yaqinda barcha bugundagi hokimlarning tuzilmasiga prinsipial o'zgarishlar kiritildi. Bunga qanday zarurat bor edi? Birinchidan, hududlarni ayniqsa qoloq shahar va tumanlarning kompleks rivojlantirishga doir eng muhim ustuvor vazifani amalga oshirish zaruriyatdan kelib chiqildi. Agar hududlarning aholi jon boshiga ko'rsatkichlarini solishtirsak, ular kun va tundek bir-biridan farq qiladi. Ikkinchidan, hududiy va tarmoq boshqaruvi samarasi, ularning rivojiga xolis baho berishni qiyinlashtiradigan holatlar mavjud. Masalan, respublikaga bo'ysunadigan yirik korxonalar ko'rsatkichlarini men aytdim, bu to'g'risida chiqarib tashlasak, viloyat yalpi hududiy mahsulotining hajmi juda kichik bo'lib qoladi. Uchinchidan, hokimlarning tuzilmalari ishlab chiqishda to'plangan tajribaga hamda qator viloyatlar hokimlarining takliflari hisobga olindi. Tuzilmaga qo'shimcha ravishda quyidagilar kiritildi. Barcha viloyat va shahar tuman hokimlarining hokimning iqtisodiy islohotlar va tadbirkorlik masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosarlari, shundir yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari lavozimi joriy etildi. Axborot tahlil guruhlari kuchaytirildi. Chegaraga yaqin 80 ta tumanda hokimning maxsus yordamchisi lavozimi kiritildi. Jami 739 ta qo'shimcha shtat tashkil etildi. Yaqinda hokimlar va hokimlarning barcha xodimlarining ish haqini ularning mehnat stajidan kelib chiqqan holda oshirish bo'yicha qaror qabul qilindi. O'ylaymanki, endi barcha bug'undagi hokimlarning xodimlar soni yetishmasligi to'g'risida shikoyat qilish uchun obyektiv asos yo'q. Endi ushbu lavozimlarga samarali ishning ta'minlaydigan munosib kadrlarni tanlash bo'yicha oldimizda muhim vazifa turibdi. Hurmatli majlis ishtirokchilari, 2017 yil va undan keyingi davrga belgilangan vazifalarni amalga oshirish uchta eng muhim talabga hal etuvchi darajada bog'liq. Birinchi, davlat rahbari prezidentdan boshlab barcha darajadagi rahbarlarning yakuniy natijalar uchun shaxsiy javobgarligi. Ikkinchi, hamma sohada aniq tartib va qattiq intizomning ta'minlashimiz darkor. Yana bir bor ta'kidlayman, ishni birgalikda bajaramiz. Natija uchun esa har birimiz shaxsan javob beramiz. Uchinchi talab, qatorlarimiz va kadrlarimizning halolligini ta'minlash. Ishdagi har qanday salbiy holatlarni oldini olish va bunday illatlarni ildizini quritish. O'tgan yili jiddiy kamchiliklar va shaxsiy mas'uliyatsizlik uchun Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri, Ustandart agentligi, O'zbek energiya aksiyadorlik jamiyati, O'zagro sanoat mash holding kompaniyasi, Asaka bank va boshqa bir qator boshqaruv organlari, tashkilotlar rahbarlarini lavozimdan ozod etdik. Aynan ana shu sabablarga ko'ra Buxoro, Jizzax, Surxondaryo, Sirdaryo va Toshkent viloyatlari, shuningdek bir qator shaharlar va tuman hokimlari lavozimdan ozod qilindi. Bularning barchasi davr talabi. Bu talab iqtisodiyot va ayniqsa ijtimoiy sohaning, shuningdek aholining muhim muammolarini bir oy yoki bir yildan keyin emas, balki shu bugun hozirgi kunning o'zida yechish zaruriyatidan kelib chiqadi. Hisobot beruvchi bosh vazir o'rinbosarlari, tarmoqlar rahbarlari va hokimlardan, shuningdek majlisda ishtirok etayotgan barcha mutasaddi shaxslardan asosiy e'tiborni quyidagi savollarga qaratishni so'rayman. Birinchidan, har biringiz kamchilik va muammolarni bartaraf etish uchun qanday aniq choralar ko'rasiz? Ikkinchidan, iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohani, shuningdek mamlakatimiz hududlarining rivojlantirish bo'yicha qaysi eng muhim ko'rsatkichlarni joriy yil birinchi choragi va birinchi yarim yilligida bajarish uchun nima qilishimiz kerak? Yana bir bor ta'kidlamoqchiman. Bizga nazariy va umumiy fikrlar emas, ana shu ikkita savolga aniq va londa javob berishlaring kerak.
Tanaffusdan so'ng majlisda kun tartibiga qo'yilgan masalalar muhokama etildi. Unda O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining o'rinbosari, geologiya, yoqilg'i energetika kompleksi, kimyo, neft, kimyo va metallurgiya sanoati masalalari kompleksi rahbari G'ulomjon Ibragimov, O'zbek neft-gaz milliy holding kompaniyasi raisi Alisher Sultonov, O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati raisi Normat Ibragimov, O'z neft mahsulot kompaniyasi raisi Baxtiyor Sultonov, Navoiy kom metallurgiya kombinati davlat korxonasi bosh direktori Quvondiq Sanaqulov, Olmaliq kom metallurgiya aksiyadorlik jamiyati bosh direktori Aleksandr Farmonov, O'zbekiston Respublikasi Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi raisi Ilhomboy Turdimurodov hisobot berdilar. Ushbu hisobotlar yuzasidan davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev quyidagi fikrlarni bildirdi. Yil yakuni bo'yicha nima bo'ladi? Qancha gazni ko'paytirasiz, neftni qanday ko'paytirasiz, qanday lokalizatsiyani necha foizga amalga oshirasiz? Ikkinchidan, geologiya ishlari nima bo'ladi? 2017 yil yakuni bo'yicha nima bo'ladi? Mana 2 yil vaqt o'tibdi. Tannarx umuman hammasi qog'ozda, mahsulot narxi kun sayin emas, soat sayin oshib yotibdi. Energiya nasiyatlari qimmat bo'layapti. Fermerdan mendan so'raylik, eng katta noroziligi oxirgi 10 yilda necha marta sizlar ximiyani hamma mahsulotini 10 marta oshirgansiz. Bechara fermer ximiyani oladida qo'l qo'ymaydi. Oxirida yil yakunida xolagan narxni qo'yib qo'l qo'ydirib olasizlarda diptork oshib ketadi. Men sizlar bilan qanday ishlanaman? Shuning uchun Ibragimov, Normat Sadullayevni ishdan olish taklif qilaman. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'z neft mahsulot kompaniyasi faoliyatida yo'l qo'yilgan bir qator kamchiliklar yuzasidan o'z fikrlarini bildirdi. Siz shu katta tashkilot O'z neft gazni bitta katta korxonasini rahbari 1 trillion qarzdorligingiz bor, indamay yuribsiz. Davlat puliku bu. Agar bu byudjetga tushganda qancha pul bo'lar? Nimaga 5 yildan birin bironta yangilik yo'q. Ming afsus, undaqa tahlil men birontalaringni eshitmayapman. Uni Ibragimov, mana Sultonov. Shuning uchun Sultonovni ham men ishdan olish bo'yicha taklif emas, qaror bugun. Majlisda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev geologiya, yoqilg'i energetika kompleksi, kimyo, neft, kimyo va metallurgiya sanoati masalalari kompleksida yo'l qo'yilgan kamchiliklar xususida ham to'xtalib o'tdi. Agar yana shu balamparvoz gaplar bilan ketsak, ertaga barqarorlikni ta'minlamaymiz. Keyin kech bo'ladi. Shuning uchun mana shu Ibragimovga mana vigor e'lon qilamiz. Bugungi bergan topshiriqlarni agar aravani tortalsa birga ishlaymiz, bo'lmasa bizga bundaqa bosh vazir o'rinbosari mutlaqo kerak emas. Yig'ilishda shuningdek O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining o'rinbosari, O'z avtosanoat aksiyadorlik kompaniyasi boshqaruvi raisi, eksport salohiyatini va mashinasozlik, avtomobil va elektrotexnika sanoatini rivojlantirish, mahsulotlarni standartlashtirish masalalari kompleksi rahbari Ulug'bek Ro'ziqulov, O'z Eltex sanoat kompaniyasi raisi Erkin Iminov, O'z qishloq xo'jalik mashlizing kompaniyasi raisi Nodir Otajonov hisobot berdi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev O'z Eltex sanoat kompaniyasi faoliyati bugungi kun talabiga mutlaqo javob bera olmayotganligi, bozor iqtisodiyoti talablari chuqur o'rganib ish ko'rilmayotganligi, umuman tarmoqni rivojlantirish o'lda-jo'lda bo'layotganligini qayd etib, sohaning boshqaruv kadrlari faoliyati yuzasidan quyidagi fikrlarini bildirdi. Iminov, men shuncha ishonch bilan men sizga shu lozimni beruvdim, hamma narsani sizga yozib bergandim. Shuncha bizda ishchi joy imkoniyat, bu temp bilan hech qachon biz qo'ygan hozirgi katta-katta marralarga yetib bo'lmaymiz. Shuning uchun Iminovni ishdan olish va Ulug'bek Ubaydullayevich, men mana sizga hayfsan bermoqchiman. Eng katta mani sizga e'tirozim Ulug'bek Ubaydullayevich, eksport bilan mana 3 yil 4 yildan beri shug'ullanyapsiz. Nima sayos shug'ullanyapsiz. Bosh vazir o'rinbosari o'zini qiynasa natija bo'ladi. Yig'ilishda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev ustuvor yo'nalishlarga alohida e'tibor qaratdi, xususan
iqtisodiyot tarmoqlari, neft, gaz, kimyo, mashinasozlik sohalarida mahsulot tayyorlash va eksportni oshirish, qarzdorliklarni bartaraf etish, mahalliylashtirish dasturini bajarish, geologiya sohasini rivojlantirish, investitsiyalar jalb etish, qimmatbaho metallar ishlab chiqarishni kengaytirish, yangi korxonalar bunyod etish, shu orqali zamonaviy ish o'rinlarini tashkil etish, ijtimoiy sohalarni rivojlantirish shular jumlasidandir. Nima uchun yil yakuni qilamiz? Yil yakuni degani kelajakka zamin yaratish degani. Mana oynayi jahonda fermerlar ishlayapti, hokimlar ishlayapti. Mana meva sabzavotdan biz 1 milliard eksport qilib, 1 milliard, 3 milliard, 200 million dollar. Bu imkon bor bizda. Qaysi olib kelayotgan mahsulotlarimizni bu yilda lokalizatsiya qilamiz? Qaysi qo'shma korxona tuzamiz? Qancha mablag'ni iqtisod qilamiz? Bizga elektr energiya ishlab chiqarish albatta kerak, lekin qay darajada kerak, qaysi proyektlar, puli qanday bo'ladi va hokazo hokazo. Bizda kimyo, neft, gaz, O'zbek energiya bu iqtisodiyotimizda eng katta zamini ustuni bu iqtisodiyot. Men hamma narsani ochiq aytdim. Iqtisodiy kompleks endi mutlaqo boshqacha, berdagi ana o'tirgan odamlar ham hisob kitobini o'zgarish kerak. O'zi respublika vazirining Toshkentda vaziri emas bu. Vazir degani 80% hududda bo'lish kerak, xalq bilan bo'lish kerak, odamlar sezish kerak. Uyimni yurg'izib yangi tizim qilyapman. Nima uchun qilyapman buni? Odamlarga ish joyi kerak. Bugun xato qilishga haqqimiz yo'q bu sohalarda. Majlis yakunida mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2016 yil yakuni va 2017 yil respublikamizni ijtimoiy iqtisodiy jihatdan rivojlantirish bo'yicha oldimizda turgan ustuvor vazifalar ijrosini ta'minlashda mas'uliyat nechog'lik yuksak ekanligini ta'kidladi. Dunyoda shiddat bilan o'zgarayotgan vaziyat bizni oldimizda murakkab savollar qo'yadi. Endi bizlarning eng katta vazifamiz nimalardan iborat? Xalqni ishonchini qozonish. Shuning uchun bugun hammamiz to'g'ri xulosa qilib, odamlarimizni tinch osoyishta yashashi uchun va ishonchini qozonish uchun biz juda katta ishlar qilishimiz kerak. Endi eskicha ishlanmaymiz. Nimaga desangiz, zamon talabi mutlaqo boshqacha. Shuning uchun men sizlar bilan bugun mana yakun qilib bitta narsaga da'vat qilmoqchiman. Albatta, do'st achitib gapiradi deydi. Bizda eng katta muddaomiz bugun bir-birimizni to'g'ri tushunib, natijaga ishlash. O'tgan yil hammamizga sinov yil keldi, boshimizga musibatlar ham tushdi. Shularni hammasi inobatga olib, biz mana shu 2017 yilda yaxshi, mana Xudoning o'zi yordam beryapti. Mana tog'larda qor yoqqani, suv mo'l degani. Mana shu qishloq xo'jaligi masalalari bo'yicha ham, sanoatimizni rivojlantirish bo'yicha ham, ijtimoiy sohani hamma sohalarga kim qanday qilish kerakligini biz hammasini rejali qilib joylarga yetkazyapmiz. Ilohim, mana shu hammamizni eng katta maqsadimiz janajon vatanimizni mana shu tinch osoyishta odamlar juda katta umid, orzu, niyatlar bilan yashayapti. Ana shu niyatlarni kim amalga oshiradi? Faqat mana shu yerda o'tirganlar. Ana shu ishonchni qozonishda men sizlarga sihat salomatlik tilayman. Baxt omad tilayman. Bugun gaplardan to'g'ri xulosa qilib, hammamiz birgalikda janajon vatanimizni farovon kelajagini tinch, omon ko'rish hammamizga nasib qilsin. Salomat bo'linglar. Majlisda ko'rilgan barcha masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi.